تشکر. خمردم. خوب. بیت مسئله باقی. خوان فیلیال آشنش مراسم ده یکی مالی بیزی اجازه معلومات هستی حضرت نکرده. حضرت مفتی بگه لرده که بطور یازم چه لرده یخب داره. یخب دارده من شو خلقنا غایبی بر غایبی یعنی لرنش لرگه یعنی بر فرویبی مخوم اصلا یازش که لرده جلب دارده و تاخر مالی استازمز ده استاز بگه لرده یعنی استرسخ بگه لرده. حضرت شاگرد نه آرسته هم بدیت بیاد نه شیریت نه یکش کده بیان جمله دن شیری آزاده گردن هم البته بسیار جمله دن حسن خاره گردن و ابرار دامنه بزنگم گرم سال داشتیم از ممکن من شو شیر مالیف هم ابرار بختن روی بودن در علامالارمز میراسنه اصلی چه یارتش یا شبان که ایلمنی قوتنه انگلتش و شو اصناده مدنی میراسمزنه سقلشگه تغییب ایتش مقصده ده معلم میدیا، مدرسه از خمده توریزم و سپورت وزرلیگی بنام خمکارلیکتا ابدی زیان مسکنه کوب سمری خجرتی فیلم تصویرگاه ماخته اینا منشو تدبر ابدی زیان مسکنه دیدام بنده منشو خجرتی فیلم بایشه رولی تایلشکنه گم حاضر دقیقت انگیزنه اکرم یه فرشتک و منشو رولیتنه نمایش ایسی مرحمد مؤمن مسلمان انسان کی بودشیدن قطعی نظر قیر در بودشیدن قطعی نظر دائمی روشتا علم طلبه در بودش کرک یاسم قنیمت دوره بنده اوزنگی کرکتی زاد راملن تیارده با عمرنگی کرک بودشیدن همه نسل دیگرده با چونکه ادتگه خرسن قرامه باز چون یتمیده اخلین یتمیده امکانی بومیده مؤمن مسلمان امتی دائم علم امتی معرفت امتی زیا امتی بود که گرد امام بخاری امام ترمذی امام زمخشری بیرونی طهرابی ابن سینا و باشقالر کبر اولوغلر بز یورتمیزدن یعنی چیقیش کرک بر مرته شونده اولوغلرنی تربیالگن خلق ikkinchi marta tarbiyalashi oson مقدس یول ایرور کی بابالردن میرسلر بول مسکن آوار کلور محبت و اخلاسلر آخر کنده زحمتلردن بولش کن خلاسلر اویقولردن ترر ترمز خزمت که کلچک مز دیگیز آت ازاق یورده کم بلمز دین خبرن شو جایی بم یک کسرمز ایمان دیگن جاورن از آنلر لفت اصلاح یتر
Sayyoraning har yeri osmonga ko'z tikar tikmas xizmatga kelajak emas. Vatan. Onun ifori keluvchi tuproq. Vatan. Sajdagoh kabi muqaddasdir. Men insonlar yashadi vatan sog'inch bilan. Taqdir yig'lab o'tdi bog'ur vatanim deya. Qancha insonlar jon berdi vatan uchun. Yurtimizning deyarli barcha hududlarida ziyoratgohlar bor. Qabrlarni ziyorat qilish sunnat amaldir. Ayniqsa qadoqon yillarida jon fido qilganlar qabriga duoi xayr qilishni katta bilmaydi. Neki ulamoyi zamonda yurtimizning ma'rifat o'choqlari bo'lgan ilm ahli qadr qilindi. Dinini, oilasini himoya qilgan barcha o'qqa tutildi. Vatanimizda 250 mingdan ortiq ulamoning qabri bor. Hech bir yurtda shuncha ulamo bo'lmagan. Robbim nazar qilgan vatanimizdagi barcha ulamolar dunyoga tanildi. Shu sabab aytadilarki, Temur tığı yetmeyen çoyla, kalem kılan aldı Alişe. Biz bir yurtta, patriarkta başlayan adli kasıf ham marifet parvar oken. Bana neçe asırlardan bir an yurtumuzga taşrif buyurgan sayyohlar, fan doktorları, ulamolar yetiştiriş sırlarını o'rganishga harakat qiladi. Qizil imperiya davrida berkitilgan tarix eshiklari sırlar açılmağı lazım. Özbek, özbekke kaymağı lazım. Halkımız, madrasaların kalınlığı öz nüfuzuna ega bo'lib, talabalarning ma'naviy qiyofasini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etdi. Bu esa xalqimizning yillar davomida shakllangan an'analari, urf-odat, axloq-odob me'yorlari, tarixiy milliy qadriyatlarini saqlab qolishga talabalarni kamtar, xushmuomalali, rostgo'y, olijanob, sabr-toqatli, halol qilib tarbiyalashga yordam berdi. Hazratlarim ko'p marta eshitgan bir voqea bor. Doim aytadilarki, mana Ibn Sino dedilar. Ibn Sino ma'lumki 10 yoshda Qur'onni yod oldi. Aniqki u kitob o'sha maktabga chiqib, mahallada avval Qur'onni yod oldi. Mana Abu Timur ham Qur'onni yod oldi. Qaysi olimni qarasangiz, yoshligida Qur'onni yod oldi. U paytda Qur'onni yod oldi deb turib, uni bo'rtirish ma'nosi ham bo'lmagan, chunki oddiy narsa bo'lgan. Talaba birinchi Qur'onni yod olish kerak. Bu oddiy narsa. Undan keyin u boshqa ilmlarga yo'naldi. Ana o'sha Qur'onni ma'rifatidan Ibn Sinoni aytadilarki, hazrat o'zi faylasuf bo'ldi. Hech kim faylasuf deb aytmaydi. Doim hayotini falsafaga bag'ishlab, falsafa bo'yicha eng yuksak darajadagi shu falsafadan zerikkan paytida bu kishi borib giyohlar terishdan miyasini yozish uchun dam olish uchun giyoh tergani chiqargan. Ana o'sha miyasini yozish uchun oddiy giyoh terishga chiqqan ilmi butun dunyoga tabobat ilmini asos solishga sabab bo'lib qoldi. Buning sababi nima? Buning sababi o'sha yoshligida Qur'on yodlagan uchun Alloh taolo bu odamning yo'lini ochdi. Zamaxshari mufassir yoshligida Qur'on yodlagan arab tili grammatikasiga asos soldi. Va dunyodagi eng kuchli tafsirni yozdi. Ya'ni Makkada Ka'bani yonida turib yozdi. Al-Xorazmiy bu kishi arifmetika degan fanni bilmaydi. Bu kishi Qur'oni Karimdagi meros masalalarini yechish uchun ana o'sha fanni asos solish ma'nosi emas, merosni yechganida shu arifmetika faniga asos solib qoldi. Ko'ryapsizlarmi? Yoshligida Qur'onni yod olgan avlod kelajakda buyuk fanlarga asos soldi.
İlk madraseler bir kabaklı, ortası kablı ve bunun etrafı hücrelerden ibaret bo'lgan. Bazen gumbazli korkmana kurulup, madraseye homiylik qilgan kişinin sag'inasi qo'yilgan. 14-16 asrlardan boshlab hashamatli madrasa binolarini qurish avj olgan. Ular 2-3 qavatli qurilib, odatda katta va go'zal peshtoqli. Atrofi hujralar bilan o'ralgan hovlisi, darsxona, kutubxona va masjidi bo'lgan. Keyinroq katta madrasalar yoniga minora qurish rasm bo'lgan. Kirish peshtoqining ro'parasida besh ayvon bo'lib, u yozgi darsxona vazifasini bajargan hamda hovliga salobat bergan. Ba'zi madrasalarda hujralarning hovli tomoni ravoqli ayvonlar bilan bo'lib, hovli o'rtasida hovuz qilingan. Madrasalarning tashqi va ichki qismi har xil rangli koshinkori va gilamchori bezaklar bilan pardozlangan. Qur'ondan oyatlar va hadislar ko'chirib yozilgan. Ko'ramizki, mana bu suratlarda ham bizga ayon bo'lyaptiki, uylar kichkina holatda qurilgan. Madrasalar esa baland holatda, masjidlar ham baland holatda. Inson uydan tashqariga bir gunohni niyat qilib, mana shu gunohni qilaman deb tashqariga chiqishi bilan ro'parasidan baland madrasa masjidlar ko'ziga tushadi. Haligi gunoh qilaman degan niyatdan darrov haligi savobni orqaga qaytaradi. Agar masjidlarda uning orqasidan azon yangrasa, bilamiz hadislarda azon aytilishi bilan shayton shu darajada qochadiki, ovoz eshitilmaydigan joygacha yer chiqarib qochadi deydilar. Demak, o'sha muhitda gunoh sodir etilishi qiyin bo'lyapti. Tasavvur qilyapsizlarmi? Madrasasi ko'p bo'lgan, masjidlari bo'lgan o'sha muhitda, yurtda inson gunoh qilishga botinolmayapti. Ana endi gunoh qilishga botinolmagandan keyin jamiyat islohoti yana ham bu yerda osonlashyapti. Niye şerefli olgunlar ikamız? Her cahinden iklimi, tabiatı, bizge mas, bizge has. Şundan bizim Orta Asya, Marahanlar deyilgen yurt, bu vahalar olsun, Tarvana vadisi olsun, şu atraf cahını, ben Allah'ın huzuru, rahmeti yapılgen cahı. Bu yerde tabiatın tut faslen. Yilning to'rt fasli mo'tadil va juda ham chiroyli kelishi sababidan yozini yozligi, kuzini kuzligi, qishini qishligi, bahorini go'zalligi sababidan bu tabiatda tug'ilib o'sgan insonlarni ham tabiatdan bir ravnaq bahrasi bor. Alhamdulillah, shuning uchun bizni diyorlarimizda qalblardan yashagan insonlar har jihatdan mo'tadil, har jihatdan barkamol, har jihatdan yetuk insonlar bo'lgan. Yosh avloddan
tarbiyalashimizda o'shanday guruh ustozlari chiqishini xohlaydigan bo'lsak, o'shalarni tariflarini o'rganib, shularni ta'lim yo'llarini o'rganib, shu yo'lda farzandlarimizni tarbiya qilsakgina o'shanda shunday muvaffaqiyatlarga inshaalloh yetishamiz. Hadis ilminin sultanı İmam Buhari Masjid Kamonda ders bergan. Hamma eshitib, yodda yozib olgan. Masjid Kamonda buyuk muhaddisdan bir vaqtning o'zida 10 mingga yaqin odam dars olgan. Amir Ismoil Samoniyning buyrug'i bilan masjid atrofidagi ko'p uylar sotib olindi va jami 3dan 2 hissagacha kengaydi. Ayrim ma'lumotlarga keltirilishicha, o'sha paytda Masjid Kamonda 100 mingtagacha odam namoz o'qigan. Ammo bir narsamiz oxirgi madad madrasalar hozirda turgan bo'lsa-da, ammo uni qurishlikda 200 ta xonadonni shu yetarlidan ortiqcha nihoyatda o'shalarni rozi qilib 200 ta xonadonni buzib turib turgan ekan. 200 ta xonadon albatta u chorsi atrofida uylar nihoyatda kichik-kichik bo'lgan bo'lsa kerak. Keyin yana qo'shimcha ravishda bu hozirgi turgan madrasalarning holati 10dan 1 qolgan ekanda, buni atrofida masjid bo'lgan ekan, o'zlari mashhurlar atrofida oxir bo'lgan ekanlar. Boshqa bir obidalar, bir darsxona, alohida bir talabalar uchun biz chiroyli sharoitlar, atrofi bir gulzor, nihoyatda keng joy bo'lib, majmua bir bo'lgan ekan. Mana shu bitta millatimiz oxirimas madrasalar hozir qolib turibdi, siz bilan biz shuni ko'rib turibmiz xolos. Ketgan bir zamon mustaqil yashash diyorimizni kun sayin dinimizga bo'lgan ulamolarga bo'lgan hurmat, dinimizni o'rganishlikka bo'lgan kun sayin imkoniyatlarimiz muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bunga sababchi bo'lgan zotlarga barakotli umr berib, xalqimizni bu kunlardan yaxshi bir istifoda olishlikni tavfiqini bersin ilohiy. Bosib o'tgan hayotimizdan shu narsa ma'lum bo'ldiki, mustamlaka davlatlar qayerdan bir bosib olib, shu yerga egalik qiladigan bo'lsa, eng avvalambor buni tarixini unuttirishlik harakatida bo'lib, buni manbalarini, buni asoslarini, buni qo'lyozmalari, butun xalqini o'zini tarixini unuttirish harakatida butun har tomonlama shuni birinchi o'rinda qo'llashligiga biz hayotimizda shuni guvoh bo'ldik. Shu sabab harbiy strategiyalar ishlab chiqishda o'ta sehrli bo'lgan. Mustahkam iymon bilan vatanga sadoqat mas'uliyati harbiylarning fitratiga singib ketgan. Arxiv hujjatlarida ma'lum bo'ladiki, Buxoro madrasalarida bemor mudarris va talabalar uchun alohida hujralar ajratilgan hamda ular o'sha yerda davolangan. Bundan tip fanidan dars bergan mudarrislarning faqat ta'lim berish emas, balki o'z bilimlarini amaliyotda ham qo'llaganliklari ayon bo'ladi. Madrasalarda bu paytlarda diniy, dunyoviy degan gapni o'zi bo'lmagan. Chunki bizni oxirgi mukammal dinimiz, albatta bu dunyoda chiroyli hayot kechirgan odam oxiratda ham baxtga erishishligini bayon qilgan.
Demek bu dünyada güzel hayat geçirip, kub ilimlerle ilgi bulup, bu ilimler ortalığı Allah'ını tanıyan insan, elbette kıyamette güzel uşak makamlarla, firdevs cennetlerle ilişkilerini daim muhtırıp geliyor. Nodir kitoblar o'ziga xos ta'lim yo'nalishi, usuli odob sanasida Mavlovundan bir madrasalarning tomi dunyoga taraldi. Belki bana şu mağaralık ahını
turobida mikin deb o'yladi, suvida mikin, havosida mikin, mevalarida mikin yoki boshqa bir sabab bormikin deb juda bosh qotirib, oxiri men buni natijasiga yetdim. Bilsam, bu yurtni ayollari, onalari, ya'ni farzand tarbiya qilishda onalarning hissasi juda ham ko'p bo'lgan ekan. Bu onalardagi himmat, mana shu narsa bu yurtdan ko'p ulamolar kelib chiqishiga sabab bo'lgan ekan deb gapni sizlarga berdim. Bilamizki, o'tgan asrlarda buyuk ipak yo'li asosiy savdo tarmog'i hisoblangan. Ta'lim olishni maqsad qilib, olislardan safarga otlanganlar ham savdo karvonlari bilan birga yo'lga chiqishgan. Savdo karvonlari barcha mamlakatlar bo'ylab harakatlangan. Musulmon savdogarlari shimol bilan omonatroq, halol va rostgo'y bo'lishgan. Odamlar savdogarlarning moliga qarab emas, muomalasiga qarab qaysi yurtdan kelishganini bilishgan. Eng xushmuomala savdogarlar musulmon o'lkalardan bo'lishgan. Shunga ko'ra, ularning mahsulotlarini sotib oluvchi xaridorlar ham ko'p bo'lgan. Sotayotgan molni rost aytib sotishgan. Savdogarlarning haqiqat bo'yligiga, odobi, haloliga sabab ko'plab insonlar İslam dinine mehir koyup yegane dinine kabul etmişken. Dünya tarih hasene bölgen ülke Mağrav-ı Nahr'dan Müslüman ülkesi bölgen. Şu sebep sabah kervallarına bir geçip ilim ister Mağrav-ı Nahr'ı geçken. Sabah kervallar Kulyevazi'ye sabah başlamayan avvalo savdo ilmidan madrasada tahsil olib, undan so'ng bu ishga kirishgan. Shu sabab savdolarda baraka bo'lgan, boy bo'lganlar. Buxorodagi Nodir devoniyligi majmuasi savdo ilmini o'rgatuvchi eng katta madrasa hisoblangan. Madrasada Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy yozgan kitoblardan saboq berilgan. Hozirda Algebra nomi bilan ataladigan fanga asos bo'lgan Algebra va Muqobala kitobi madrasalarda hisob ilmini o'rganish uchun o'qitilgan. Şimdi biz oturuyoruz, joyumuz Temuriler davul asası. Şu joyu yapıp boğulayan bir tarihli mangafasını kütüldüken olsa, Temuri zorlarından Umar Şeyh Uza asırları 30 yıl kumru ağlatıya böyle bana şu sohbetimiz azizler bilen azizler kaziyatımız. Bu ortamızda yürüyen maşhur katta ziyaretçiler, katta katta bu şey ahsı sayyidilerde Peygamber Zavda bu kadar baba organlarımız ta kıyamet günü geçe arabi konum tapışken Kırgızistan ziyaret zavdalar. Şer zavdur tazarruf, masjid bugün joylar. Bu joy, o şey Umar Şeyh Mırza Hazretleri, o şunun oğulları Babur Mırza, Zahiriddin Muhammed Babur Mırza Hazretleri'ne tevennimleri bile Babur bugün joyda oturduğumuz. Mana endi o şey Umar Şeyh Mırza Hazretleri, Bobur Mirzo Bobur nomida ta'rif bergan o'zlarida dedalariga doim tilovat Qur'on qilar edilar deb. Bu kishining adolatlari, islom adolati bilan ular adolatlik hukm surgan bu joylarda. Umar Shayx Mirzo o'sha 7 yoshlarda taxtga o'tirgan, 9 yoshlarda shu joyda hukmronlik qilgan. 30 yil shu asrda hukmronlik qilib, 39 yoshlarida bu kattaxona qulab ketib, fojiali vafot topganlar. Bobur Mirzo ham 11 yoshlik shu yerga taxtga o'tirganda o'sha kishi ham o'zlari hofiz Qur'on bo'lgan bo'ladilar. Bobur Mirzoni mana shoh va shoir deb ataladi. Bu kishi juda ham faqih bir olim kishi. Shariatda ham shunaqangi faqih olim. Tariqatda ham nihoyat darajada shu tariqatsiz yurmagan. Shariat va tariqat hammasi mukammal bo'lgan. Ana o'shani ajildan
Mana o'sha 47 yoshlarida oxir vatandan ketib, mana Hindistonda juda katta bir mamlakat adolat, islom adolati bilan hukm surgan bir olamshumul bir tarixiy shaxs hisoblanadilar Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari. Shonning madrasa tarixi hamisha oz bo'lib kelgan. Ming yillar mobaynida bitilgan, o'rganilgan, asrangan jild-jild nodir qo'lyozmalar, kitoblar o'tda yoqildi. Suvga oqizildi, yerga ko'mildi. Kitobni qilishlaricha Sarayevadagi g'isht zavodi bir oygacha kitob yoqib ishlatilgan ekan. Yillarda madaniy inqilobchilar tomonidan madrasalarning ko'pchiligi buzib tashlandi. Omon qolgan ayrim maktab va madrasalar birin ketib yopila boshladi. Ko'p o'tmay Modarixon madrasasidan maktab chiqarilib, o'rniga turli millatlarga mansub oilalar joylashdi. 1942-yildagi uning qorshin-qor g'ishtlari ham bir chetidan tashib ketila boshlandi. Madrasaning ayrim hujralari ahlixona va yuvindilar tashlanadigan joyga, boshqalarda esa yashovchilar tomonidan tovuq, quyon, hatto cho'chqalar Dinimizi tutsak, dini ilimlerini yaşlasak, dünyalı ilimlerimizi tutarlar. Hayda şu. Bizim hakkımızın tarihine girişiyle aynen şu iki anın sebep olur. İslam'ı kabul edilen, İslam'dan ilimini sakır edilen, Kur'an'ın ilimine sakır edilen çin kalptan kabul edilen, hadisinin ilimine sakır edilen çin kalptan kabul edilen, şeriatın kımını edilen, va tabiiy ilmlarni o'rganish. Ana shuni asosida diniy ilmlar bilan bir qatorda tabiiy ilmlar yetishib chiqqan va ahlonalarni birgalikda chiqqan. Buxoriy chiqqanda Ibn Sino chiqqan, Termiziy chiqqanda Xoromiy chiqqan, Zamaskariy chiqqanda yana boshqa ahlonalarimiz Al-Xorazmiy va boshqalar chiqqan birgalikda. Tushkunlikda tushkunda birgalikda İslam'ın marifet hücresindeki tarifatlarına kıyamet kılınıyor. Kuluk, ibadet, kuluk, zikir, yaratan değil, başka meselelerde kurtuluş gelir. İslam'ın hakiki kim manasını kamera bağışında anlatılır. Demek şükürlükte düşkende hem de ayırında da kamera şükürlükte düşkende. Bugün bir türlü hareketimiz o şey. Demek hemesini türlülükte tutarız. Yani dünya haklarını peşkadan safhede çıkışımız, aldığı oluşumuz için biz hareket edeceğiz gerek.
aziz bandalarını, özellikle amirde binaların daim dönemişte tarafı önünde buluşunuzu nesip etsin. Hayatken ecelerimizin bu dünya ve ahlakımız için mantrafi etsin. Bence ilimlerde yaşlarımız okul organının alım olup, mumun alımlar olup, kutkan babalarımız gibi dünyada şan şükretlere tarifan ilimli ilgeler buluşları nesip etsin. Türlü ilimlerden mantrafi alıp hakkımız tarafı etip, dünya haklarına aldığı satıbe çıkışıda Allah Allah'ın o ziyanlarımızı bulsun. Ve sallallahu ta'ala ala feyri fakriki Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahim. Bugün için minnettarlık bildiremiz film ijodkorlariga gel. Yani şu filmde rolüne koşacağı yerde bu kadar rolü kudam olmasa filmde çoluk koşmaya mı nasıl basın? Bütün cahil bildiğim nasıl kaldı? Hırs zavodu bir ay devamında kitaplar bile faaliyet yürüttü. Bunun da tasavvur kapalı olması iken hemşe derecede çok kitaplar bile. Bir ay devamında bu zavod işleşiyor için şu derecedeki katta hazine oluyor. Ve onlar yok. Demek biz bugün bu cennemden bulmazken Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretleri teşkil etkeneden yön bir de çok hayali işlerge aslana oluyor. Bulmazken de hazır bir günde o kişinin şagirdleri, şagirdlerinin şagirdleri ilim merkez bilen dinimizge, milletimizge, yurtimizge hizmet kılık gelmezler. Ana şunday, ana davomchilardan biri hazratimizga munosib izdosh bo'layotgan ustozlarimizdan Anvar Qondomligi navbatni bersak, mana shu Abadiy ziyon maskani ko'p qismli hujjatli filmini bir loyiha rahbari, ya'ni badiiy rahbari sifatida mana shu loyiha haqida bizga batafsil ma'lumot bersalar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي قال إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله أولئك أن يكونوا من المهتدين والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم الذي قال من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمتلي ushbu tadbirimiz qatnashchilari, barchalaringizni ushbu tadbirga labbay deb javob berganingiz uchun o'z tashakkurimizni izhor qilamiz. Har bir narsaning tarixi bo'lgani kabi ushbu biz yig'ilib turgan tadbirimizning ham o'ziga xos tarixi bor. Biz shayx hazratlari tiriklik paytlarida bu internet bilan mashg'ul shogirdlari orasida o'sha paytda elektron pochta orqali aloqa qilib turardik. U zot Alloh rahmatiga olsin, qanaqa bir dolzar mavzudagi maqola bo'lsa arab tilida uni zudlik bilan tarjima qilib saytlarga joylashimizni yoki biz qandaydir bir maqolani topganimizda u kishiga jo'natardik. Agar ma'qul kelsa, albatta uni saytlarga joylashimizni bizga tavsiya berardilar. Men o'sha elektron pochtani, arxivlarni 2 kun oldin yoki 3 kun oldin taxminan
qidirib topib qarasam ayni mana shu madrasalar haqidagi maqolani jo'natganim 2013-yil 14-oktyabrda yozishma qilgan ekanmiz. Mana shu qo'limga bir internet qidirib o'tirganimda Abadi ziyo maskani degan bir maqola ko'zim tushib qoldi. U o'sha Milliy universitetdagi tarix ustozi Ulug'bek Dalimov tomonlaridan u yozilgan ekan. Unda ajoyib bir ma'lumotlar keltirilgan. O'sha madrasalarda beriladigan ustozlarga oylik har yili o'sha 200 tanga tilla berilishligi, oila a'zolariga ikki qator kiyim, bir yillik yetadigan ovqati, sababi ular xotirjam holatda darsini bersin degan ma'noda ana shu ma'lumotlar ham bor edi. Undan tashqari Alisher Navoiyning o'zini vaqfi bo'lib, vaqfi ostida 3 madrasani o'sha vaqfi orqali yurgizishi ham ma'lumoti bor edi. Ana bu ma'lumotlarni ko'rganlardan keyin u maqolani saytga joylashimizni aytdilar. Keyin bir kelgusi tadbirga menga aytdilar, ana shu domlani topkinda albatta tadbirga olib kelgin dedilar. O'sha tadbirga biz olib keldik. Milliy universitet ustozi ekan u kishi, maxsus mashina qilib olib keldik. Aynan hozir biz tomosha qilgan Hasan Qora aka bilan birga o'tirib o'tkazgan suhbat ana shu tadbirning bir bo'lagi edi. Bilamiz, o'sha paytda Shayx Hazrat har bir shogirdni o'ziga xos bo'lgan ishlarga yo'naltirar edilar. Qaysi bir kishida layoqati, qaysi bir sohaga bo'lsa, o'sha sohaga yo'naltirardilar. Mana hozir oldimizda o'sha ba'zi bir shogirdlar o'tirishibdi. Xususan mana Hasan Husan qorakalarni qiroat bo'yicha ana shu sohaga qarash va ana shu saytni boshqarishga, mana Abror domlani o'sha raddiyalar berishga yoki boshqa bir holatda hadis bo'yicha mana Nodirbekka, qolgan mana shu oltin sizlarni esa farzandlari Ismoil akaga boshliq qilib o'shani yurg'izishini buyurar edilar. Demak, har bir shogirdni o'zini layoqatiga qarab ish taqsimlar edilar. Biz mana bu yerda grant ta'limda arab tilidan boshlang'ichlarga dars berishimizni hisobga olib, arab tiliga oid kitoblarni tayyorlab, uni Arabic.uz deb bir saytga nom qo'yib berdilar. Ana shu sayt orqali biz ba'zi kitoblarni yetkazishga muvaffaq bo'ldik. Ana bu majlisdan keyin menda bir fikr paydo bo'ldiki, endi bu tor doirada arab tili, endi biroz buni kengaytirish vaqti keldi. Albatta bu madrasadagi darsliklar, madrasalarni ana shu faoliyati, o'shalar deyarli yo'q bo'lish arafasida ana shularni bir arxivda ishlaydigan kishilar bilan hamkorlik qilib yoki o'sha qadimda madrasada o'qigan kishilar bilan suhbat qilib, u madrasada o'qitilgan kitoblarni tiklash g'oyasi kelib qoldi. Albatta bu narsaga asta-sekin kirishib, ana shu Islom uz sayti qoshida madrasa uz saytini ham ochishga muvaffaq bo'ldik. Ana endi o'sha qadimda madrasalarda dars berilgan kitoblarni asta-sekin topishni boshladik. Ba'zi birlari hanuz qo'l yozma holatida turibdi. Kelgusi talaba talibi ilmlar uchun oldilarda juda ham katta mas'uliyat borki, ana shu qo'l yozmalarni kelajak avlodga kitob shaklida chiqarishga o'z hissalarini qo'shsa degan. Demak, mana shu holatda, mana shu alfozda bu ishlarimiz davom eta boshladi. Ana undan keyin men saytni ochib, Buxoroga bir safar uyushtirdim. O'sha yerdagi madrasalar bilan tanishish, o'sha yerdagi holatlar bilan tanishish, hatto ba'zi bir chekka qishloqlarida ham buzilmay qolib ketgan madrasalar bor ekan. Ayniqsa bir xotin kishi tomonidan qurilgan bir madrasani ham borib ko'rdik. Demak, bizning Moronahr yurtida erkaklar bilan birga ayollar madrasasi ham tengma-teng holatda yurganini his qila boshladik. Keyin mana madrasalar tarixi haqida kitoblar borligi ko'zimiz tusha boshladi. Asror va Lobar Qobiljon qizi tomonidan Buxoro madrasalari tarixi degan kitob mana Hilol nashrda bosildi bu. Undan tashqari mana Buxoro degan kitob chiqdi. Shunda Abdusattor Jumanazar tomonlaridan yozilgan Buxorodagi 324 ta madrasani ro'yxati bor. Kim tomonidan qurilgan, qancha vaqtida puli bo'lgan, u qachon buzilib ketgan, uni ichida qancha talaba o'qigan, uni o'sha madrasani ustozlarining nomigacha bor.
olgan oyligigacha yozilgan hatto. Arxiv hujjatlari asosida albatta. Mana shunday kitoblar oxirgi marta mana Qo'qon xonligi madrasa va maktablari tarixi kitobi qo'limga kelib tushdi. Bunda o'sha Farg'ona vodiysidagi Qo'qon, Marg'ilon, Andijon, Namangandagi madrasalarni ro'yxati, u yerda qaysi ustozlar dars bergani, kim tomonidan, kimni vaqfiga qurilganligi hammasi arxiv asosida yozib qo'yilgan ekan. Bularni o'qish jarayonida hayron bo'ldimki, Namanganni o'zida o'sha rus general gubernatori tomonidan arxiv hujjatlarga kiritilganda zo'rg'a biz ayollar haqida ma'lumot berishmas ekan topganimiz 10 ta katta madrasa bo'ldi deb yozibdi. Lekin ko'p ayollarni yashirishar ekan chunki u qaysidir ma'noda iffat ma'nosida shuning uchun ko'pini ro'yxatga olish imkoni bo'lmadi deb 1890-yildagi ma'lumot shuni bizga beryapti. Yana bunda kim xohlasa juda ko'p ma'lumotlar bor. Juda ham lol qolamizki, bu ruslar kelib bizni savodsiz deganda nimani nazar tutganligiga hayron bo'lishdan o'zga chora yo'q. Balki ular o'sha rus gimnaziyasida o'qiganlarnigina balki ilmli, ma'rifatli deb bilgan bo'lsa ajab emas. Lekin mana shundoq kichkina Buxoroni o'zida shaharchani bilamiz. 12 ta darvozasi bor shaharcha, kichkina bir shaharning o'zida 400 ga yaqin o'sha rus general gubernatori yozyapti bu narsani. 400 ga yaqin madrasasi bor deb hammasi ana shu arxiv asosida yozyapti. Mana shu narsalarni o'qigan sarimiz ichimizda yana bir qayg'uli narsalar bo'lib, demak bu narsalarni yosh avlodga yetkazish fikri yana ham uyg'onib boraverdi. Ana shu alfozda turganimizda Muallim Media Muslimat o'z saytining boshlig'i Ummu Abdurrahman bint Muhammad Sodiq bir kuni chaqirib, mana shu madrasa haqida sizda ba'zi bir ma'lumotlar bor edi. Shunga bizda ham ba'zi bir rejalar bo'lyapti. Mana bizga hozir Dildora bint Murod keldilar. Shu xususda ba'zi bir ishlarni qilmoqchi ekanlar. U kishi esa hozir turizm va sport vazirligi bilan aloqada mana shu holatni bir qaysidir ma'noda hujjatlashtirib film qilish rejalari bor ekan deb qoldilar. Ana bir kishi bu ishlarni qila olmasligi aniqligi mana shundan ham bilinadi. Demak, mana shu fikrdagi odamlar hammasi bir joydan bu shu fikrga kelindi. Ana shu fikr asosida biz hozir siz ko'rgan filmni ishlashga Alloh muvaffaq qildi. Ana 30 seriya harakat qildik, hozir 30 seriyasi olindi. Hozir buni montaj ishlari ketyapti. Hozir oldimizda Xorazm turibdi, Qashqadaryo, Surxondaryo. U yerda ham biz gaplashdik mutaxassislar bilan. Buzilmay qolgan 10 dan ortiq madrasalar bor ekan hozirgacha, binolari turgan ekan. Albatta ularda ham arxiv ma'lumotlari turibdi. Mana Qo'qonda 40 ta madrasani ro'yxati, u yerni o'sha kim tomonidan qurilgani, uni ham ma'lumotlarini qo'lga kiritdik. Hammasi albatta bunda ilmiylik kasb qiladi. Demak, biz bu ishlarni o'sha qilayotganimizda buning asosi o'sha Shayx Hazrat tadbirlarini birida aytgandilar. U kitoblarni aksar qismi chiqqan payt edi. O'shanda bir ajoyib xursandlik bilan bir narsani bizga aytgan edilar. Qarang, biz mustaqillikka chiqdik. Xalqimizni qo'lida hali birorta kitob yo'q edi. Nima qilishni, ishni nimadan boshlashga boshimiz qotardi. O'shanda noumid bo'lmagan holatda kirishdik. Allohga hamd bo'lsin, birlamchi bo'lgan xalqimizga dinimiz haqidagi haqiqiy sahih bo'lgan ma'lumotlarni yetkazishga muvaffaq bo'ldik. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Kelgusida ana o'sha bu ishlarni davom ettirishimiz kerak deb albatta mana shu madrasa haqidagi ishga ham o'zlari asos solib bizni rag'batlantirib mana shunga duo qilgan edilar. Allohga hamd bo'lsinki mana shu ustozni biz uchun buyurgan bu ishlarni qilish biz uchun albatta sharaf. Bilamiz, madrasa islomda avvallari masjidlarda bo'lgan. Islom tarixida esa Doril Arqam degan nom bilan mashhur bo'lgan Arqam ibn Abul Arqamning uylarida dars o'tish boshlangan. Undan keyin masjidga ko'chib o'tgan Masjidun Nabaviy. Ana shuning uchun avval darslar masjidlarda davom ettirilgan. Undan keyin sekin asta
madrasalar kurish boshlangan. Hatto ba'zi bir kishilar masjiddan madrasaga o'tishini biroz tanqid qilganlar ham bor. Aytishadiki, ilgarilar darslar masjidda ruhoniyatli bo'lar edi. Nima uchun? Chunki masjidda lahov gaplar bo'lmaydi. U yerda tahoratli bo'linadi, ibodatda bo'linadi, ibodatning shukuhi bo'ladi. U yerga farishtalar tushib turishadi. Shuning uchun ilmni o'ziga xos bir ruhoniyati, qadri bo'ladi deb. Ana endi qachonki bu narsa madrasaga ko'chgandan keyin biroz ruhoniyati endi asta-sekin kamaydi. Qachonki ustoz stullar qo'yilganda ustozga bo'lgan ehtirom ketib qoldi. Ana endi shahodatlar yo'lga qo'yilgandan keyin qaysidir ma'noda ixlos ketib qoldi deb biroz tanqid ma'nosini ham olishadi. Albatta bu bir tomonlama qaralgan holat, lekin biz buni ham bir aytib o'tishni o'zimizga lozim deb topdik. Demak, biz albatta masjid Allohning masjidlarini Allohga iymon keltirganlar obod qiladi deb hamdimizni boshida aytganda biz madrasani ham nazarda tutganimizga ishora qilmoqchi edik. Demak, madrasalarimizning avvalgi boshlanishi masjidlarda davom etgan. Mana hozir biz filmda ko'rdikki, Imom Buxoriy hazratlari ham 10 ming odamga Sahih Buxoriyni aynan Kalon masjidida masjiddan turib dars o'tganlarini eshitdik. Demak, bu madrasalar va masjidlarni musulmonning rivojlanishi unda juda ham buning o'rni katta egalligini bilib turibmiz. Qarang, ko'p madrasalar buzilmay alhamdulillah qoldi. Ayniqsa mana eng og'ir payt mustamlaka kelib bosib, butun ulamolarni qirg'inbarot qilib, ana shu urush payti bo'lib turgan holatida Buxorodagi Mir Arab madrasasi, Mir Arab madrasasi o'z faoliyatini boshladi. Urushdan keyin 50-50 yillardan keyin shunda bir hozir bir holat menga bir voqea bir voqeani esga soladi deyiladi. Imom Navoviyga aytishadiki, ey Imom Navoviy, sizni Alloh bilan orangizda qanday sir borki, hanuz kitoblaringiz qo'lma-qo'l bo'lib o'qib kelinyapti deyiladi. Bu narsani biz Mir Arab madrasasini qurgan zot uchun aytamizki, ey Mir Arab madrasasini qurgan zot, siz bilan Alloh orasida qanday sir bor ediki, hanuz sizni qurgan, siz asos solgan madrasada Allohning kalomi, rasulining hadisi ta'lim qilib o'qitilyapti deganimiz keladi. Qarang, bu madrasalarni oddiy qurilmagan, har bir madrasaning o'ziga xos tarixi bor. Ana shu madrasa qurish haqidagi tarixlarni kattalardan ham eshitganmiz, kitoblarda ham kelyapti. Albatta bu madrasani qurishdan oldin quriladigan pulning halolligi o'ta muhim bo'lgan. Undan keyin ustalarni ham har biriga shart qo'yilgan tahoratsiz qurmaysiz. Allohni zikr qilib g'isht qo'yasiz deb bu ta'limotlarni ham o'qitirilgan. Ana o'sha narsani biz Namangandagi hozir filmda ko'rgan Mulla Qirg'iz madrasasida ham o'sha kishiga yaqin bo'lgan zotlardan eshitganmiz. U kishi madrasani qurishdan oldin hamma ulamolarni yig'ib, qani o'zini gunoh kam qilganman degan odam o'rtaga chiqib, mana shu g'ishni qo'ysin degan. Shunday talablarni qo'yib, ana shu talablar bilan madrasa qurilgan. Hatto nabiralari bilan ko'rishganimizda bir ajoyib voqeani aytib berdi. Buni ko'p marta gapirdik, yana gapirishni o'zimizga lozim topdik. U kishi o'sha madrasani qurgandan keyin o'sha ko'chadan yurmay qo'ygan ekanlar. Nimaga bu ko'chadan yurmaysiz deilganda, axir o'sha qurilgan madrasaga ko'zim tushib, ujub degan narsa, bu ujub qalbida oh, men qurgan narsa ajoyib ekan-a deb bir oz o'tqizib qo'ysa ham, u qiyomat kuniga borilganda xuddi riyo amalni habata qilgani kabi inson ujub orqali ham amalini habata qilib borishi xavfi borgani uchun men bu ko'chadan yurganimda qalbimga ujub kirib qoladi. Agar shunchalik qiynalib Alloh uchun qurgan uyimni, Alloh uchun qurgan madrasamni savobidan mahrum bo'lib qolishdan men achinaman deb o'sha ko'chadan yurmay qo'ygan ekanlar. Qarang, mana shunaqa ixlos bilan qurilgan ushbu madrasani tarixiga qarang. Atrofida Said Qulixon degan madrasa bo'lgan ro'parasida rasmlarda ko'rdik. O'sha Namanganning shahrini o'zida 24 ta madrasa bo'lgan ekan. Shu yaqin oralig'da hammasi buzilib ketib, aynan Mulla Qirg'iz madrasasi buzilmay, hatto mustaqillikning ilk davrida madrasa sifatida yana o'z faoliyatini boshladi. Bu kishiga ham xuddi ana shu Mir Arabga aytgan gapimizni aytamizki, ey Mulla Qirg'iz hazratlari, siz bilan Alloh orasida qanday sir bor ediki, bu darajada siz qurgan binolar ana shunday o'z faoliyatini davom ettiryapti deb. Qarang,
Demek bu madrasalarının o'rni şu derecede muhim eken ki, bizler dinimizin asasını ana şu madrasalarda o'rganar ekanmiz. Demek biz bu işe şu derecede kirishdik ki, inşallah qolgan kutgan madrasalarını hammasini ro'yxatini qilib, u yerda o'qitilgan darsliklarni yozib, keyin hammasini biz uni o'sha saytimizda berib, kelgusida kitob qilish vazifasi ham bo'ynimizda turibdi. Demek bu madrasalar haqidagi ko'rsatuvlar ishlanishi bejizga emas, o'z-o'zidan bo'lmagan. Buning ortida albatta ustozning targ'iblari, duolari bor. Albatta bu kishi o'sha kitoblarni yozib xalqimizga yetkazdilar. Endi u kitoblarni o'qitiladigan maskan ham bo'lish kerak. Albatta bu maskan ana shu madrasa bo'ladi. Ana shu madrasa orqali biz xalqimizga haqiqiy ma'nodagi ilmlarni yetkazishni maqsad qilgan bo'lamiz. Demak, biz bu ishimizdan albatta Allohdan savob umid qildik. Alloh qiyomat kuni tosh bosadigan amallar bo'lishligini o'zidan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Amanat. Hazrat asos solgan zo'r anana bordi mana shu maskanda. Hazrat mana shu bir loyiha tugaganda albatta o'sha loyihani muallimlarini, ishtirokchilarini munosib rag'batlantiriladi. Hozir ham Ismoilga tomonidan mana shu anana davom etib kelyapti. Jumladan hozir mana shu abadiy ziyon maskani loyihasiga munosib hissa qo'shgan do'stlarimizni tashakkurnoma bilan taqdirlasak Annen, Allah'a emanet olun. Ben şu işin amacı olsa sana. Ama biz diğer adamın planı sunmak istersen, sana da planımız bugün biz hoşlanırız. Ho, yaşlılık ve tafa yolunda hamkorlik kılayım. Teşekkür nama, Somuddin Nizomov. Abadi Ziyon Maskani hujjatli filmni tasvirga olishdagi xizmati uchun minnatdorchilik bildiriladi. Marhamat. Otabek Yahyoyev, akamiz bo'lsinlar. Bu filmga Ana shunday tashakkurnoma bilan Abdumalik Turdiyev. Jahongir Yo'ldoshev. Ekamiz bo'lsa-da, ularni ham taqdimlaymiz. Abdumalik Turdiyev. Jahongir ekamiz bormi? Abdujalil Abdurahmonov. Sarvar Omonov. Jahongir Saidov. Said Komil Muhammad Karim. Ismomiddin Sirojiddinov. Shahnoza insonlar qalam ila yuksaladilar. Olim qo'lidagi qalamning siyohi shahidning qori bilan tengdir dedilar. Bugungi kunda hazratning shogirdlari ichida ham qalam bilan, ham ilm va amal bilan, qiroat va vazlar bilan dinimizga, xalqimizga xizmat qilayotgan ustozlarimiz bor. Ulardan birlari hazrat nomlaridagi masjid imom nolibi, islom musulmonlari rahbari, xodim Qur'on Hasanxon Yaqubov masjid Oradanlarımızdan hazır söz navbatına girsek ve şu orada izledik olsak Hamzafar namlı layıka başlandı. Bu layıkada oradanlarımızda uzları
Şimdiden şeker ülkelerimiz bulan demek ki Buhara'ya Samarkand'a sefer kılıp bu yerin tarihi kalabilirse işte tarihimiz oradan tutken ahliyat hakkında amali bir seferde tam amalga aşındılar bunu fazla tahmin edip geliriz. Takım tutsun. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي الرحمة نبي العلم والرحمة الذي جاء بنور مبين المبعوث رحمة للعالمين وسراجا منيرا للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz din kardeşler, akevke, apasingiller, ilim muhlusları. Evvela şu yangi layihaning sahibleri, sahabelerige, bunge kısa koşup durgen, bunge rahbar bulup durgen, barcha azizlerimizge, şu mübarek amel kutlu olsun diyemen. Allah subhanahu ve ta'ala bu hayırlı niyet bilen, başlangen büyük amelini, büyük işini söngü geçe, kötelenkilikte, ulu varlıkta ve muvaffakiyet bilen yakınlığı yetişini özümü yeser eylesin. Bunge asas varken bu fikirlerinin demek ustazı olgen ustazımız Şeyh Hazretleri Rahmetullahi Aleyh'nin üçlü anı varlığı etken hayırlı işlerden sevaplarını Allah'a özü köpek etsin. Yukarıda Anvar damlamız bir de güzel gemilerine ettiler. Merdese tarih hakkında bir fikir etkin keledi. Der hakikat İslam alamında medreseler evvel mescidlerde bugün. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidi Nebavileri ilk medrese desek hata olmalıydı. Bu medrese küçük yineydi. 300-400 çağlığı namazhan sırardı halas. Yeri taş, meyde taş, ya ki kum, bir kirak kum idi. Usturları hurma tenelerden, şifti ise dörden bir, beşten bir kısmı şifti var halası, bagan cayı tam açık. Şifti, şu yapı cayı hem hurmanın navdelerden ibaret idi. Lekin bu mesken, meneşü türüşü de bütün dünyaya İslam nurunu, ilim, marifet, ziyasını teletel idi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Rafikul A'la'ya rehlet kılgenlerden ki, sahabe-i kiramlar, dünyanı İslam nurun bilen, İslam talimatları bilen tanıştırıp barar ikenler, ular başka halk, başka vakil, başka din vakillerini ilim marifatga çağırlaş muhabeyinde mescidlerini şükürlü kuruşge hem Müslümanlar demek hareket kıla başladılar. Ne mevcut ise haliye etilgendik. Allah ne istetsin ve İslam'ın mehabbatını göstersin. Barı barı medreselerimiz hemen şun değil oldu. Ve ben bir nesneye urgu vereyim keledi. Medreseler kareyim. Medreseler bizim yurtumuzda İmam Buhari peykinde yok. Açıla başlayın. İmam Buhari bana yakında bir alimlerimiz yenge bir ilmi keşfiyat, yani ilmi hakikatini izhar kıldılar, beyan kıldılar. O, İmam Buhari iki medreseler talim edilirler. Ebu Hafs Kebir'in medresesi ve Kerabadi'nin medreseleri. Öşe vakitte yok medreselerde asas salınca. Ondan ki medreseler köpeği kendin köpeğidir. Lekin Mekke-i Mükerreme'de, ne fakat Mekke-i Mükerreme'de, belki Hicaz'da ilk medrese 19. asrının ikinci yarımında açılıyor. 10 gece adeti en-enevi halette mescidlerde ilim okuyuna uğruyor. Lekin medreseler Hicaz yurtida, Mekke Medine bu atrafıda, Arab yarım aralığında ana rağı 1874 yıllarda asas salınca medreseye. İlk medresesini hem ayol kişi açken, Savlet Nisa diyen Hindistanlı ayol hala öşe Mekke mükerremede medreseye asas salınca. Hazır bir günde medreseler başka okuyurdular köpeğinde. Lekin uca vakitler geçer, o cahide medrese bulmaya gelin. Medreseye asas tanış fikir hayırdan çıkardıysanız, medreseye asas tanış fikirden Rahmetullah Kiranavi diyen Hindistanlı alim
ilgari surgan. Sabrat Muso hajga keladi. Eri vafot etgan ekan, eridan ko'p mulk qolgan ekan. Erimdan qolgan boylikni vaqf qilaman deb Makka mukarramada rabot qurtmoqchi bo'lgan. Mana bizda Anjon takiya, biz vatandoshlarimiz takiyalari bor-ku. Shunaqa takiya, mehmonxona rabot qurtmoqchi bo'lgan. Va rahmatlar Ironlarga haqida ko'p eshitgan ekan, u kishini olim inson va hakim inson shu yerda deb bilar ekan, kuyovini jo'natib maslahat so'raydi, sallar inson. Rahmatlar Ironlarga ayni paytda bir kichkinagina uyni olib, madrasa shakl madrasaga asos solishni boshlaganmiz. Ya'ni kichkinagina ikki xonani qurib, shu yerda madrasa shaklida dars o'tishni boshlagan ekan. Rahmatlar Ironlarga sallar insonga maslahat beradiki, rabot ko'p Makkada madrasa quraylik. Shunda 1000 fransuz frankini frank pulini ya'ni berarkan savdo qilsa va rahmatlar Ironaviy mana shu pulga birinchi Hijoz o'lkasidagi ilk madrasaga asos solgan. Rahmatlar Ironaviy madrasani qayerdan bildi? Desa rahmatlar Ironaviy aytadiki, men Makka mukarramada ilm halqalarida qatnashsam hanuz an'anaviy halqa shaklidagi ilm majlislari, ilm tahsili bo'lyapti. Lekin men Hindistonda ko'rgan madrasa uslubini joriy qilish kerakligini anglab yetdim. Sababi bu halqa darsda yosh ahamiyati va boshqa ko'p jihatlar e'tiborga olinmaydi. Madrasa uslubida esa yosh, ilm va boshqa bir qancha jihatlardagi tengliklar e'tiborga olinadi. Va uning nizomi boshqa. Uning tizimli bo'ladi. Madrasa Hindistondagi madrasalarga o'xshash madrasa qursak deb shunga ana shu fikrda shu ishni boshladim deydi rahmatlar Ironaviy. Hindistondagilar rahmatlar Ironaviy o'q kishining ustozlari madrasa nizomini qayerdan olgan deysiz? Buxorodan olgan. Buxorodan olgan. Buxoro madrasalarining ustuvi mana shu Deoband ulamolarining asosi qo'llanmalari ham manhajiga ham g'oyalari ham aksari u Buxoro ulamolarining madrasasi. Buxoro ulamolarining madrasasi ana shunday dunyoga ustoz bo'ladigan darajada yetakchi bo'lgan. Hozir mana madrasalarni, hatto madrasalar haqida bir qancha kitoblarni aytdilar. Mana shu madrasalarni oxirgi Buxoro madrasasi, Qo'qon madrasalari, Marg'ulon madrasasi, Andijon madrasalarining oxirgi mana shu rus bosqinidan keyin ham madrasalar bo'lgan. To barchaliklarni Qatag'onigacha madrasalar faoliyati bo'lgan. Mana shu paytga kelib, eng cho'kkan, so'ngan paytidagi holati ham ancha yuqori bo'lgan. Xususan fiqhda Buxoro madrasasining o'rni juda katta. Buxoro faqihlarining kitobini o'qmagan Hanafi yo'q. Buxoro faqihlarining kitobini o'qmasa Hanafi faqih bo'la olmaydi. Hanafi fiqhining eng katta o'chog'i bittasi Buxoro. Bu Buxoroda u masalan shunchaki gap emas bu. U buyuk bu faqih fuqaholarni aynan Buxoro ulamolari yetishtirgan. Ana mana bu haqiqatni bugun mana ilmiy ravishda o'rganib hayot o'sha turosimizni, merosimizni qaytib tiklashga qadam bosilgan ekan juda men xursand bo'ldim. Chunki mana Ichon qal'aga borsangiz Xivada, Ichon qal'ani o'zida men taxminan adashmasam 90 ga yaqin qorixona bor. Madrasa undan ko'p. Bitta Ichon qal'ani o'zida mana hozir aytdilar, Buxoroning o'zida 400 ga yaqin madrasa bo'lgan. Bu madrasalar maktab vazifasini ham bajargan to'g'ri. Lekin undan tashqari kutoblar bo'lgan. Madrasadan tashqari kutob maktablar bo'lgan. Madrasalarda ko'p odatan boshlang'ich ta'limdan keyingi o'rta ta'lim o'tilgan. Va mana shu Buxoro ulamolarining so'nggilari, o'zimizdagi masalan vodiydagi madrasalarning so'nggi ulamolarining ijodlari bilan tanishganimizda shu narsaga guvoh bo'lyapmizki, ular arab tilida yozishmalar qilish, kitob ta'lif qilishda ham peshqadam bo'lgan. Mana shu oxirgi 19-20 asrdagi ulamolarimiz ham, Buxoro ulamolari ham va boshqa ulamolarimiz ham, vodiy ulamolari ham arab tilida ham kitob ta'lif qilganlar va yozganda ham arablar masalan xursand bo'ladigan. Ular ham zavqlanadigan kitoblarni arab tilida ta'lif eta olganlar. O'zaro yozishmalarini o'rgansangiz, o'zaro yozishmalarda ham fors arab tilidan juda keng foydalangan. Ana mana shu madrasalarning bunday vujudga kelib, bunday faoliyat yuritishida asos nima bo'lgan?
Madrasalar tarixini o'rgansangiz ko'rasiz. Bizda madrasalarga asos solishning bitta sharti bo'lgan. Madrasa ochsangiz mayli, yaxshi. Bitta sharti bor. Nima shart? Shu madrasami, masjidmi ochiladigan bo'lsa, vaqfini oldin qo'yib qo'ysin degan. Madrasa masjidni ta'minlovchi vaqf oldin qo'yiladi. O'sha vaqf haqiqatan shu madrasaning mudarrisi yo talabalarni ta'minlashga kifoya qilishini maxsus ko'rikdan o'tkazilib, o'shanga o'sha tasdiqlangandan keyin aniq ruxsat bergan, endi madrasa ochsang bo'ladi. Nimaga shunaqa qilgan? Toki ilm ahli birovga sarg'aymasin. Talib ilm birovga sarg'aymasin, mudarris uyda qozonni yaxshi qaynamasdan g'amini qilib, uyda janjal bo'lsa, dars qolib ketmasin. Shuning uchun vaqfni oldin qo'yib, keyin madrasa ochilgan. Men o'rgandim, mana shu hozir bu kishi ko'rsatgan Qo'qon xonligidagi madrasalarni ma'lumotlarini o'qisangiz, juda ajoyib, ta'ajjub qilasiz. Masalan, Muhammad Aliboyning madrasasi bo'lgan Qo'qonda. Nodirbegim bo'ldi. Eng katta madrasa bo'lgan, o'sha vaqtda 100 ta hujrasi bo'lgan. Bitta hujrada taxminan 4 ta 5 ta talaba bo'lsa, 500 ta talaba bor deylik. Shu mana shu madrasaning vaqfi bir nech talab yer, bozor, yana rabotlar, do'konlar bo'lib qo'y va tillaga tushganda taxminan qancha deb o'ylaysiz yillik vaqf dar kirimi? 2-3 million dollar bo'lgan. Eng qizig'i, mana shu madrasalarni boylar qurgan. Har birta boy bitta sexi bo'lsa, bitta zavodi bo'lsa, uchinchisi madrasa yo masjid bo'lgan. Hozir biz hozir ko'p odamlar nima qilamiz? Bitta zavod quradi, xudo xolasi yaxshi niyatlar bor deydi-da, ikkinchi zavod quradi. Ikkinchi zavod qurgandan keyin undan ham katta pul kerak bo'lib qoladi. Endi deydi oshinmayapti. Biz deydi xudo xolasi inshaalloh Alloh yaxshi niyatlarimiz bor, bir yetkizsa qilamiz, do'konni quradi, ketaveradi. Buni qilmaydi. Alloh berdimi? Bir qismini ilm ma'rifatga xalqqa ajratish kerak. Madrasa qursin, masjid qursin. Hozir mana masjid madrasalarida men masjid ishlaydigan odam bo'lib bilaman. Masjidni svetga, gazga, yoqida pul topishga qiynalamiz. Hamma masjidlar, juda ko'p masjidlarda mana shu muammo bor. Alloh xaliga rahmatli, Alloh rahmatiga olsin, Minor masjidda men o'zim ishlaganimda necha marta aytgan, baraka topdilar, svetga o'chirib qo'yadi ertangdan. Biz oddiy chiroqni pul topolmaymiz. Oldingi xalqimiz ilm ma'rifatga oshno bo'lganidan ular madrasani taklif bilan qurib qo'ygan, vaqfini qilib qo'ygan. Domla ham birovga sarg'aymagan, mutavalli ham boshqa hisob-kitobni o'ylamagan. Madrasa masjidlarimiz mana shunday ta'minlab qo'yilgan. Bu nima bilan bo'lgan? Hozir o'sha vaqtda sharoitiga qarang, o'sha vaqtda taxminan masalan kirim hozirgidan ko'p bo'lmagan bo'lsa kerak. Lekin bizni singari dabdabaga emas, ilmga sarflashgan. Xo'ja ko'rsinga hoy-havasi emas, ilm ma'rifatga sarflashgan. Va ana shunday haloldan topib halolga sarflashgan uchun baraka bo'lgan. Mudarrislarni oyliklari mana bu kishi hozir aytdi. O'g'il mudarrislarni oyliklari talabalar stipendiyasi ham juda yuqori bo'lgan. Masjidning imomlari, madrasa mudarrislari o'rta holdan baland yashagan. Mana buni xalq shundoq tushungan. Pul men topdim, meniki deya olmagan. Alloh berdi. Bu haq, buni Alloh yo'liga sarflashim kerak deb bilgan. Shuning uchun hamma ilm rivojlangan. Aksar mana shu tushunchalar xalqda ommatan bo'lgan. Shu bilan birga madrasalar sadaqa-i joriya va xolis bo'lgani uchun odatan o'sha madrasani qurganlar hech qanaqa xo'jayinchilikni da'vo qilmagan. Hozir ba'zi odamlar bo'ladi, bir tomonga ikkita xona qurib berib turib, mehmonni ketib chiqishini o'zi nazorat qilgisi keladi. Madrasaga qurib bergan bo'ladi. Yo'q, Alloh uchun qilingani uchun haligindek barakot bo'lgan, haligindek xolislik bo'lgan. Keyin madrasalarimizda bitta xususiyati. Mana madrasa haqida mana ko'rsatuvni inshaalloh sonlarda aytilsa kerak, ko'rsanglar. Borganingizda guvoh bo'lasiz. Hamma madrasada namozxonasi masjidi bo'lgan.
Ulug'iy madrasasi. Ulug'iy madrasasida fiqh ham o'qitilgan, Qur'on ham o'qitilgan va masjid ro'parasida madrasaning ro'parasida o'z masjid bo'lgan. Yonida masjid bo'lgan, keyin Ulug'iyning xonaqosi bo'lgan. Kim biladi Ulug'iyning xonaqosi bo'lgan? Ulug'iy madrasa qurgan paytda yonida xonaqoh qurgan. Masjid ham bo'lgan, xonaqoh ham bo'lgan. Xonaqoh bu zokirlar zikr qiladigan joy. Xonaqoh Ulug'iyniki bo'lgan. Bizni ulamolarimiz, ajdodlarimiz mana shunaqa buyuk bo'lgan. Mirzo Ulug'bek, Hazrat Navoiy yozadilar, Mirzo Ulug'bek 7 qiroatning olimi edi. Shotibiy tariqasida 7 qiroatni puxta egallagan qori bo'lgan Mirzo Ulug'bek. To'g'ri qori emas, ana shunday qori bo'lgan. Dorit tilovani asosan, Shahristabizdagi dorit tilovani asosan yuzini rivojlantirgan Ulug'bek bo'ladi. Mirzo Ulug'bek bo'ladi. Madrasada ham tashqarida masjid bor, ko'chada. Masjiddan bir qadam chiqsangiz masjid bo'ladi, masjid bo'ladi. Madrasadan chiqsangiz. A madrasaning ichida ham ko'ring, qibla tomonida masjid bor. Masjidlarimizda madrasa bo'lgan, qator hujralar bo'lgan. Madrasalarimizda masjid bo'lgan. Mana bu haqiqat bizning tariximiz. Buni boshqacha tushunish imkoniyati yo'q. Bu bizning hayotimiz, o'tmishimiz bo'lgan. Va albatta shoni sharikatimiz mana shu sirlar ortiga yashirilgan bo'lsa ajabmas. Madrasalardagi manhajlar ham nihoyatda kuchli bo'lgan. Madrasalarda mana talabalar 30 yillab o'qigan. Hozir nega mutaxassis chiqmayapti deb biz nolaymiz? 4 yilda mutaxassis chiqmaydi. 4 yil 5 yilda mutaxassis bo'lmaydi. İslom ilmlari u yengil-yengil ilm emas. İslom ilmlarining har birtasi juda katta chuqur ilmga, fanga aylanib ketgan. Uni egallash uchun birinchidan madrasalarda mana hozirgi kunda eng katta muammo nima? Hozirgi kunda mana shu salafiylik deymizmi, boshqa balobatdan rohimlarning ko'payishiga asosiy sabab ilmni o'rganish qurollari yo'q. Qo'lda sham chiroqsiz g'orga kirib olgan. Toylar o'rada qalashtiraveradi. Qo'lda qurol bo'lishi kerak. Ilm bu bir go'yoki bir aytaylik tog'. Uni ko'chirib olib, undan gavharlarni terish uchun qo'lda qurol bo'lishi kerak. İlimni qurolda bo'ladigan ilmlar bor. Arab tilini balog'ati fasohati deysizmi? Fiqhning usuli deysizmi? Hadisning usuli. Mana bu adavatul ilm deydi. Anvardan ta'sir qildilar. Adavat ilmni qurol bo'lgan ilmlarni bizning madrasalarda zo'r o'qitilgan. Shuning uchun bu madrasalarda o'qigan kishilar boshqa qo'lga tushgan kitobligin zo'r yechavergan va to'g'ri tushungan. A keyingilar o'sha qurolsiz hali kitobni qo'lga oldimi? Keyin gapini tushunmaslikni boshladi va balki jahlga chiqarishni boshladi. Imom G'azoliy, Imom Maturidiylarni, Maturidiylarga ta'na bizni aytganlar kimlar ular? Ular qo'lida ilm quroli yo'q odamlar. Boshida do'ppisi, egnida choponi bo'lishi mumkin, sallasi bo'lishi mumkin, lekin qo'lida quroli yo'q. Oyat hadisda bir ikkita hadisda, oyatda hadisda ali baralla aytib qo'ysa u ham yo'q ish bitdi degan emas. Qo'lda quroli yo'q, kitobni ochib olib tushunmaydi. Tushunmagan yetmagandek o'zlari ham tushunmagan deb qo'yadi. Mana bu holatimizga tushishga asosiy sabab madrasalarda manhajni yo'qotganimiz bo'lgan. Madrasalarda manhaj, madrasalardagi manhaj bilan o'qitish ham zo'r bo'lgan. Bugungi kunda umid qilardikki, mana shu loyiha ortidan madrasalarimizning dasturlari tiklansa, to'g'ri o'sha bo'yicha qabul qilishimiz shart emas. Bugun zamon boshqa, bugun talab boshqa. Lekin ulardan unumli foydalangan holatda madrasalarimiz, islom ilmlari mutaxassislari, boshqa ilmlar mutaxassislarini tayyorlovchi yangi dasturlarni yaratsak ajoyib bo'lar. Ana shunda biz inshaalloh buyuk ajdodlarimiz kabi yana ulug' avlodlarni ustoz hazratlari rahmatullohi alayhi umid qilib fikr bildirganlardek yana qayta ko'rishimiz İnşallah imkanı bo'ladi. Yuqorida bitta gap ajoyib bo'ldi. Biz madrasalarimizdan ulamolarimiz shunchalik ko'p chiqqanki, mana biz yurtimizga kelgan arab yurtlaridan kelgan shayxlar zo'r gaplar deb aytayapti. Buxoro Samarqandga borsangiz, Xivada bir ajoyib ruhiyat bor. Ajoyib hayot bor. Yashayotganlar bilmaydi. Lekin borib kelganlar. Qirg'izistondan mehmonlar keldi, Samarqand Buxoroga borib ziyoratdan qaytib bizlashgan kelishdi. Endi ko'p Chiliyada hazratni taniganlar uchun masjidga kelishadi ziyoratga. Ko'rish bu yerda
dinden suhbatlaşıp geçişedi. Ayşeydi ki, hudu ömrüne hacıya borganlık hacı ayıp faiz deyip okuyup yetiydi. Münevver mi olduk deydi. Doğru, o ömrüne hacıya borganlık mukaddes zemin çelik olması hem de ki bu yüklere hem Allah'ın doğru düşken. Kabirdenime ahlak gel var deydi. Uluğunlarını peygamberden düşken cehli Allah'ın rahmeti buladı. Ana ölçene hakkını kalbi açık adam sıkıladı. Şeyhler et yaptı. Mısır'dan kiyen, Saudiye'den kiyen, Türkiye'den kiyen şeyhler et yaptı ki biz Bukhara Samarkand'da yürüyerken de bu yurdun tarihini bilgenimizden şunu da kadar bazı yapmış ki ayağım burar, alımın tuprağı gideyim mi yaptı mı deyip kokup ayak koyduk deydi. Yurdumuz böyle şunu diye bu geldi. Allah Subhanahu ve Teala ya da Anoşen de işlerinin özü kaytarsın. Bana bu layıha Anoşen de büyüklükte bir nervan bulup hizmet kırışını. Ferverdi ya Rabbim özü nasip etsin. Ve bunge hizmet kariyerkenlerle Allah özü maksat muradlarından hepsine giriştirsin. Barcelerinizi geldik. Yine bir bak teşekkür. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Tadbirimiz devam etmedi. Yine rahmet mentorlarından mehmonlarımız var iken bunlarını yer almasak mı? Demek Timur Akın Mirzayev'ni hediye edemiz. İbrahim Barnayev. İslamiddin Sirojiddinov ve Tursunali Ro'ziyev. Ki buna muallimliği diye madrasa buz ve şu katarda bizge en kumakçı bölgen bu turizm ve spor komitesi yani vazirliği bizge çin kumuldan yordam verişti. Elbette biz ettik bu yakke şahs kıladigan işimiz. Bana şuna kadar halis kişiler birgelikte kılınadigan iş ekeldiğini biz ettik ettik. Demek bizdeki en kub yordamını ayamagan bizge hemme tamamlama yordam kulunu çözgen bu turizm ve spor komitesi buldu. Yani vazirliği buldu. Bundan taşkarı biz namını zikir kılmadan bir kança şahslar var ki bizge her tamamlama yordam koluna çözüştü. Elbette bunlarga minnettarçılığımızı bildirip kalemiz. Allah Teala bize bunlarga güzel mükafat bilen mükafatlasın. Teşekkür ustaz. Kameradan ustaz halen anlamda mutluluklarda aydı bulduklar. Hazret hammani iqtidori bo'yicha bo'lib chiqqanlar shogirdlar. Alloh taolo tomonidan haqiqatda hazratga bir hikmat berilganda, deylik Abrahom arab tili bo'yicha, qorakam deylik Qur'on bo'yicha bo'lsa, Abrahomlarni raddiya bo'yicha mas'ul degan ekanlar. Subhanalloh. Bugungi kunda o'zining kuchli raddiyalari bilan kerak bo'lsa, ayrim shaxslarni joyiga o'tkazib qo'yadigan nomlarimizga navbat bersak, ustoz Abrahom Qutrali, marhamat. Sen barantırak mı tutarız? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu ala Rasulillah. Ve ba'd. Assalamu aleykum. Kadirli ustazlar, encümen katnaşçıları. Avvala biraz mübalağali tarif üçün hıcalet demen. Doğru bazı masalalarda raddiyeler doğrusu da Hazret Rahimahullah. Menge, mübaşşır damlege. Bazı masalalarda raddiye berişib buyurganlar. Lekin umumiy ma'noda biz u kishini yo'llarida xizmatlarini qilish, ilm doirasida turish, ashobi kahfga ergashgan, ya'ni cho'ponning iti bo'lishga ham rozi bo'lganmiz. Bunaqa mubolag'ali gaplarga loyiq emasmiz. Avvalo bugungi ilmiy anjuman, ya'ni ilm haqida, ilmning tarixi haqida bo'layotgan anjuman bizni hammamizni qalbimizni xushnud qiladi. Madrasalar to'g'risida, madrasalarning tarixi to'g'risida ilmiy qadamga va shu doirada qatnashchi bo'lishligimizga
Avvalo Allohga hamd aytamiz. Alloh subhanahu va taolo mana shunaqangi doiralarda bo'lishligimizni nasib qilsin. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Thumma awrathnal kitaba allazina astafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrat. Sadaqallahu alazim. Sonra biz kitobni meros qildirdik. Qoldirdik deydi. Thumma awrathnal kitab. Kitobni meros qoldirdik. Islom ummati kitob bilan tanilgan. Kitob Qur'oni Karimni o'sha birinchi oyati iqroga, ya'ni aloqador o'qishga aloqador buyruq bilan boshlangan bo'lsa, biz o'qiydigan Fotiha surasidan keyingi birinchi sura zalikal kitobga ishora qiladi. Birinchi ishora kitob deydi. Kitob, kitob deb nomlanishlikka eng loyiq asar, ya'ni Allohning kalomi o'zi. Undan ortiq kitobga layoqatli yetadigan kitob yo'q, lekin o'sha kitobning safiga kirishlikka harakat qilgan ummat oz muddatda, ko'p emas, 23 yil ichida islom tamomiga yetkazilgan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum payg'ambar alayhi salomni vafotlaridan 2 oy oldin nozil bo'lgan. Bo'ldi, shundan keyin tugagan. 23 yilda nozil bo'lgan kitobni bir asrga o'tmasdan islom ummati dunyoga tarqatgan. Butun dunyo islom haqida eshitgan. U paytda internet yo'q. U paytda boshqa vositalar yo'q. Kitob yozish qo'l bilan bo'lgan. Hozir mana yuqorida aytildi, bitta zavod bir oy kitob yoqqan deyapti. Bitta bo'lgada u. Masalan, Buxoroda kichkina shaharchada Mo'g'ul istilosida tonnalab kitoblar daryoga oqizilgan. Daryoning rangi siyohga aylanib ketgan. Katta-katta daryoning rangini siyohga aylanib ketishligi oddiy gap emas u. Ba'zi ulamolar aytadi, ajoyib latoyif gaplar bor. Kitoblik bilan shug'ullangan ekan, xattotlik bilan faqat kitob ko'chirar ekanlar. Mo'g'ullar istilosida butun boshli kitobxona yonib ketdi. Hamma kitobdan ayrilib qoldik. Keyin majbur bo'lib o'tirib kitob yozishga tushdim deydi xattot. Shunaqa yozaman deydi, kechasi bilan uxlamayman, kunduzi bilan tinmayman, bir kuni charchab uxlab qopman deydi. Tushimda jannatni ko'ribman deydi. Jannatga kirganimish men, oyog'im chalkashtirib olib, Xudoga shukr yozishdan qutuldim dermish. Ya'ni shu darajada odamlar tamomiyla mehnatini ilmga sarflagan. Kitobga sarflagan. Hozir bosmadan chiqyapti bu narsalar. Bosmadan chiqaryapti. Lekin bizni ummat kitobga shu darajada e'tibor bergan. Madrasalar, mana masjidlar Hasan xondomlar ajoyib gapni gapirdilar. Hashamatga e'tibor bo'lgan o'rni kelgan paytida, lekin u ichki mohiyatga e'tibordan keyin bo'lgan. Amir Temur haqida ko'pchilik aytadi. Amir Temurning ajoyib gapi bor. Masalan, agar bizni kuchimiz, quvvatimizga shubha qilsalaring, qurgan binolaringizga qara degan. To'g'rimi? Bu shu bilan kifoyalanmaganda, borgan joyidan shu binolarni mohiyatini to'ldiradigan ulamolarni tashigan. Samarqandni ulamolarga to'ldirib tashagan. Jazariyni bekorga olib kelmagan Konyadan. Anqaraning jangidan keyin Imom Jazariyga yuring deb olib kelib majburlamagan lekin. Amir Temur rahimahullohni bitta katta yutug'i ulamolarni hurmat qilgan. Otalarini bitta nasihatiga umrim bo'yi amal qildim degan. Hech qachon ulamolarga qarshi beodoblik qilmadim degan. Har doim o'zi yurgan bo'lsa ham oldiga ulamolarni qo'ygan, sayyidlarni hurmat qilgan. Ahli Qur'onni hurmat qilgan. Shuning uchun u mag'lubiyatga uchramagan. Ulamolar ba'zi tarix ya'ni asarlarda shuni misol qiladi. Hurmat, e'tibor, tabarruk boshqa narsa. Xolid ibn Valid haqlarida ham radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salatu vasallamning sochlariga bo'lgan e'tiborini ko'p zikr qilinadi. Dubulg'alarda soch tolasini tashib yurganlar. Ha, askariy quvvat, strategiya, mahorat bo'lgan, lekin bu tomoni ham bo'lgan ularni. Har doim hashamatga e'tibor berish bo'lmagan, ichki mohiyatga ham e'tibor berilgan. O'sha qadimda Masjidun Nabaviyni ta'riflayapti Hasanxon. Masjidun Nabaviyni ko'zingizni holiga keltirsangiz, unaqa masjid yo'q hozir dunyoda, yo'q. Uni buzib tashaganda ko'p ulamolar qattiq ranjishgan. Oxirgi hukumat buzdi, aksar osori atiqalarni vayron qilishdi. U turish kerak edi. Turish kerak edi, tarixdan bizga xitob qilib turadigan joy edi u. Kengaytiramiz, kengaytiramiz bo'ldi, ko'p narsalar buzilib ketdi. Payg'ambar alayhissalomning xonadonlari
Masjidga qo'shni bo'lgan kichkina joy bo'lgan, lekin 23 yillik vahiy itmomiga kelganda tugagan paytida bir asrga o'tib o'tmasdan dunyoga ma'rifatni yetkazdi. Hozir ko'p odamlar, men kecha bir odam bilan islom ma'rifati to'g'risida suhbatlashyapman, u islomga inkor nazari bilan qaraydigan odam. Aytibdiki, islom odamlarni o'ldiradi, boshqa dindagilarni najas deydi, undoq deydi, bundoq deydi deyapti. Mana aytibman, o'sha misolida IŞİD'ni misol keltiryapti. Mana IŞİD shunaqa qildi-ku deyapti. Mana aytibman, islomni ya'ni ma'rifatiga, islomning asliga nazar qaratishlikda siz IŞİD bilan bir xilsiz. Nimaga? IŞİD ham o'ziga xohlagan oyatlarni olib, odamlarni qiryapti. Siz ham oyatlardan o'zingizga yoqqanini olib, islomni qoralayapsiz. Bir xilsiz IŞİD bilan. IŞİD islomiy tonni kiyib olgan islom dushmani, siz islomga qarshi o'zingizni ochiq-oydin e'lon qilayotgan odamsiz. Yo'q, islom ma'rifat deydi. İslam umuman kural ko'tarmasdan borgan yurtlar ham bor. Kuralsız borgan. Savdo mana karvonlari Malayziya, Indoneziya mamlakatlariga tamamıyla İslam'ın ma'rifati bilan musharraf qilgan. İmam Buxoriy, İmam Termiziy, İmam Kosoniy, İmam falonchi, İmam pistonchilarning sonini sanog'iga yetmaymiz. 200 mingdan oshiq ulamolar yotibdi qabrlarda deyapti tarixiy asarlarda. Bular oz muddatda dunyoga paydo bo'lgan. Islomni qabul qilgan, islomni ularga o'rgatgan ta'limotini mahkam ushlagan, oz muddatda Alloh ularga fazil bergan. Chunki Qur'onda va yu'ti kullazi fadlin fadla oyat bor. Fazilat egalariga agar to'g'ri yo'ldan yursa Alloh fazilatini beradi. Agar islom majburiy kiritilganda edi, qurol bilan bostirilgan deydi, unaqa millat chiqishi mumkin emas, unaqa ulamolar chiqishi mumkin emas. U unga bosim o'tkazgan dinni inson qabul qila olmaydi. Qabul qila olmagan dinidan ilm ola olmaydi. Ko'rdingiz bosqinchilikni? Bolsheviklar bizni bosib olib 70 yil, 100 yil atrofida bizni mustamlaka qildi. Kim chiqdi? Hech kim chiqqani yo'q. Oxir oqibat bizga zarar, katta bo'shlik qoldirib ketishdi. Tariximizni oyoq osti qilishdi. Madrasalarimizni rasvo qilishdi, cho'chqaxonaga aylantirishdi. Bugun endi biz o'zimizga qaytdik. Mana hozirgi bu juda odamni ilhomlantiradigan narsa. Anvarxonga ham alohida tashakkur bu ishlarning tepasida. Umma Abdurrahmonga ham alohida tashakkur. Bular mana shu ilmiy merosni qaytadan asrab qolishlik uchun oldinga chiqqan odamlar. Bular bugungi zamonamizning jadidlari. Jadidlar nima qilgan edi? Jadidlar shu ishni qilmoqchi edi. Buni bilgan dushman ularni bitta-bitta ushlab yo'q qildi. Bugun o'sha jadidlarning izdoshlari maydonga chiqib, "Voy, asarlarimiz turibdi. Voy, madrasalarimizning asli turibdi. Qaytaraylik shuni o'rniga" deyapti. Tarix uni o'rganishlik bilan shunda tashab qo'yiladigan fan emas. Tarix ibratdan iborat. Bizni tariximizda boy bergan narsalarimizni qayta qo'lga kiritishimiz kerak. Endi gap juda ko'p gapiradigan bo'lsak, lekin hozirgi kunda ba'zi takliflarni aytmoqchiman, qisqaroq taklif. Masalan, deylik, hozirgi kunda 30 ta ko'rsatuv tayyor bo'ldi, deyaptilar. Bu nima degani? 30 ta madrasani tarixini o'rganishdi bular. Demak, o'sha madrasalarni avvalgi shon shavkatiga qaytarishimiz kerak. Mana hozir O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazini qoshida Allomalar merosi degan alohida islom ta'limotini, tilni, falsafani, Qur'on ta'limotini boshlang'ich shaklda o'rgatib borayotgan yo'nalish bor. Boshqa joylarda ham, Mahatda bor, boshqa joylarda. Eng faoli mana shu ta'lim markazi. O'sha madrasalarni shu ta'lim markazlariga bog'lash kerak. Masalan, o'zimizda tilla shayx bir paytlar nima bo'lgan? Qorixona bo'lgan. Har yili 300 ta qori chiqar ekan. Har yili. Tilla shayx turibdi hozir. Kim o'tdi? O'tdi kasanachilar, qo'l hunari ishlatayotganlar. Men ularni undan ko'ra chiroyliroq joyda ishlashlari tarafdoriman. Ularga sharoit qilib berish kerak. Lekin ta'lim maskanlarini savdo maskaniga aylantirmasak ma'qul bo'lardi. Oddiy arzon pulga berishib, davlat yordami sifatida berilyapti. Lekin o'sha joylarni
til markazlariga, ta'lim markazlariga aylantirishimiz kerak. Bularni ya'ni bir-biriga silsilaviy bog'lashimiz kerak. Buxoroda qancha madrasa saqlab qolindi? Hammasini bog'lashimiz kerak. Qo'qonda qancha madrasa bor edi? Hammasini bir-biriga silsilaviy bog'lashimiz kerak. Bu albatta meni shaxsiy taklifim. Ijobat bo'lib qolsa alhamdulillah Allohning tavfiqi deyman. Bo'lmasa mas'uliyatni zimmamdan soqit qilish uchun aytayapman. Biz hashamatga emas, hozir Qoraqa to'g'ri aytibdilar. Pul topgan odam yo'q, zavod quryapti, rosa ixlosi oshib ketgan masjid quryapti. Keyin masjidni shunaqa hashamatli qurilyaptiki, oyma-oy svetiga pul topa olmay qolyapmiz. Ey, maktab quraylik. O'sha qadimda madrasa degan narsa asli madrasa darsxonada maktab bo'lgan o'zi. Maktab yozadigan joyga aytilgan, kutubxonaga aytilgan. O'shani zamonaviy uslubimizga din alohida, dunyo alohida demasdan mutaxassislarga yo'naltiradigan ta'lim tizimimizga javob beradigan fundamentga asoslashtirsak yaxshi bo'lardi. Chunki bu ish turibdi tariximizda qilingan ish. Bir ishni qilgan millat ya'ni dunyoga imom bo'lishlik, ustoz bo'lishlik maqomini egallay oldimi? U ishni qilsak yana qila olamizda. Hozir faqat hashamatga berilib, faqat bitta minoraga 250 ming dollar hisoblanibdi. Topibsiz zakotingizni bergansiz, sizga ma'lumot qilmaymiz deb aytyapmiz ba'zi o'rinlarda da, lekin 250 ming dollarga qanaqa maktab qurish mumkin? Qanaqa ta'lim dargohi qilish mumkin? Kitob yozaman, tarjima qilaman degan mutaxassislar bor ichimizda. Zo'r tarjimonlar bor. Bechoralar taksi qilib yuribdi. Men Qoraqa to'g'ri aytdilar. Ulamo odam boy odamni oldida tili qisiq bo'lmasligi kerak. Balki boyning ulamo oldida tili qisiq bo'lish kerak. Jamiyatning rivojlanishi uchun. Men talabalarga o'zimizdan talabamizda ustozlardan olgan nasihatni aytmoqchiman. Hech qachon boyni oldida ta'magirlik qilmang. Hech qachon. Boy baribir bir kun gapirib qo'yadi. Qilgan ishingizga pushaymon qilasiz. Yalinmang, qo'liga qaramang. Lekin boylarga ham nasihat shuki, Allohdan qo'rqing, sizga berilgan mablag'iga mutaxassislarga yo'naltiring. Ichimizdagi o'sha qadimda chiqqan ulamolarning avlodlarini rivojlantirish sizning zimmangizda. Sizning zimmangizda bir xalifa, bir olim odamga har oyda 100 dinor pul berar ekan, 100 ta tilla tanga. Berar ekan bir kuni Keptide haliga ahli ilimge bir fatvanı çıkar bering dedi. Dese yo fatvanı çıkar beramayım ama. Ha sizge şunca yıldan beri beri yetken tengelerimi cahaya kopkuyum bu mesele dedi. Bu da hazır toktat durayım dedi. Hemesini opge bir geneken. Bir tiğinini işletme geneken. Anu amir cüde hıcalat boptu. Rengleri kızarıp beni yaman katlı hıcalat kıldınız. Bunu işletme gelmesiniz dese. Bir gün kilip minnet kılışıydı bilgen edim. Çünkü bir tiyinki tek kendim yok degen. Yani tili kısık bu maslaki kere. Ahli ilimini erkin kıp koyuş kere. Kadında zakatını bir kısmı çünkü acıratılgen. Mecburi acıratılgen. Bana hazır bitti madrasanı yıllık faydası 2 milyon dolar atrafı dedi yaptılar. Hadır hani, koçanı balları bazarı şuna kaşı mangaladı. Doğru mu? Bazarga anakasını koyadı özünü staff kesini. Ha kadimda buni savob yo'lga berishgan. Bozorlar shunga ishlagan. Shunga chiqqan ulamolar axir. Shunga chiqqan ixlosli insonlar. Bugun biz o'sha imkoniyatga ega kunlarda yashayapmiz. Alloh ustozimizga rahmat qilsin. Bitta olimni yoqib ketgan chirog'ining nurini qarang. Bitta olim qilib ketgan shu ishni. U zotni orqasidan qolgan sadaqa joriyaning kengayishini qarang. Bu ulamo yetishtirish vojibligini bildiradi. İçimizde ulama yetiştirişimiz gerek. Tam birişimiz gerek. Okuyalmadık mı? Allah Ta'ala bizge uşa imkaniyetini vermedi mi? Kabiliyetli adamını biz yöneltirişimiz gerek. Bu mesele bazarlarının uğurları geldiydi. Uşa bazarlarının menfaatlarını ilimge sarplamasak bu miydi? Köp adam Avrupa'nın adamlarını iktibas kirtirişe hareket kıladı. Hikmeti var topa doğru. Bismarck aytadı. Otto Bismarck aytadı ki eğer deydi. Maktablarga pul saplamasak, kelajakda qamoqxonalarga pul saplaymiz deydi. Chunki maktabda to'g'ri ta'lim berilmasa, odamlarni to'g'ri ilmga yo'naltirilmasa, jinoyatchilar chiqadi. Chiqmayaptimi? Ko'rib turibsizki hammasini.
Alloh taolo mana shu ishlarni o'zi rivojiga yordam bersin. Yuqorida summa avrasnal kitob alladina astofayna min ibadina degan oyatni o'qidik. Alloh tanlaydi. O'zining kitobini o'zini bandalaridan tanlab olganlariga beradi. Tafsirda ko'p gap bor-da, lekin bu ma'no ilmga Alloh o'zini tanlagan bandalarini yo'naltirib qo'yadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan sahih hadis bor. Gapimni oxirida shu hadis bilan tugatay. Nabiy alayhisolatu vasallam aytdilar: "Kun aliman" dedilar. Yo olim bo'l dedilar. "Aw mutaalliman" yoki ilm oluvchi bo'l. "Aw muhibban" yoki bularni yaxshi ko'ruvchi bo'l. "Aw mustami'an" yoki bularga quloq soluvchi bo'l. "Wa la takun khamisan fatahluk" beshinchisi bo'lmagin halok bo'lasan dedilar. Mana shu doira bizga yo'l xaritasini chizib beradi. Siz, biz jannatni xohlagan odamlarmiz. Nafaqat oxiratda najot topaylik emas, dunyoda ham saodat va'dasiga nasibamiz bor nomzod odamlarmiz. Demak, ilmdan boshqa yo'l yo'q. Ilmni, ya'ni xizmatida bo'lgan odam dunyoda ham oxiratda ham najot topishlikka majbur. Bu majburiyatni bo'ynimizga olishimizni va unga munosib bo'lishimizni Alloh taolo o'zi نسيب قلسن سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Peterburg'da mehmon qilishga shu kitob chiqargan. Minerva tesirnazida shu kitobda yozib qo'ygan. Registonda Peterburg'da mehmon tushayotgan bir kitob bor. 31-chi chiqqan kitob bor. Bu kitobda iqtibos keltirsam, o'zimizni millatimizga, o'zimiz dindoshlarimiz, ya'ni qo'yish ustarni jahon chiqarmoqchi qo'ydirmadi o'sha. Iqtibosda yozuladi. Peterburg'da mehmonlar tushib turganda Vyatkin. Rasul xonani topgan Vyatkin. Mehmonlarga bu Registon tushuntirish uchun taklif qilinadi. Mehmonlar kichik turgan paytda bu general gubernatorga aytadi. Buxoro amiri bu Samarqand Rus imperiyasiga taalluqli, lekin mana bu madrasalarni ushlab turish Buxoro amirining vaqfini sog'i bo'lib turibdi, dedi. Xo'sh, dedi. Bu pul yetmayapti, shuncha mana bu yo'q, yo'q, nurayapti, shuni ozgina mana shuncha bir Rus nimasiga shon-shuhratga xizmat qilyapti. Ozgina pul qo'shish iloji bormi? Desa aytadiki, bu inshootlarni mumkin qadar tezroq yo'q bo'lib ketishi bu Rus imperiyasi manfaatidadir. Shunda yonida turgan artilleriya qo'mondoni aytadi, ruxsat bersangiz Sirdaryodagi o'xshab bularni ham hammasini bir 16-chi to'pga tutsak, ruxsat bersangiz. Shu bilan mehmon kelib qoladi. Shuni yozgan kitobida o'zi yozgan. Uch kun ma'lumotlarni shu kitoblar bu juda muhim tarixiy hujjat. Karazin 11-chi yili Jarqo'rg'on minorasi butun dunyo xristomatiyasi Jarqo'rg'on minorasi bo'ladi. Buyuk dunyoning eng mo'jiza me'morchilik obidalariga kelsa 18 metr buzilib olingan bo'lsa ham
kurulganiga 9 yil oldin qurilgan binolarni keltiradiki, bu jahon me'mori obidalarining eng yurtdoshidir. Ana shu minoralarning atrofida Xorazm rus sayyohi hamma yoqda xatlov qilib yurgan paytda yozadi. Bu minoraning atrofida 11 ta madrasa bor deydi, hozir madrasa yo'q. Surxondaryoda bitta madrasa bor qolgan. Dino o'xshab. Saydotol. Saydotolga kelgan turistlarga Saydotolda turgan hokimiyatda ishlaydigan bir yigitcha, "Это был дворец Динаусского бека. 40 kelli, 40 девушки жили. Весь ночью одна плохо работает. Ночью он вешал ее деп, мен айтып қанды деп турган жайды көрдім. Өзімізден шыққан деп. Тауба, тауба, тауба деп іштен бошатты. Енді, майлы, мұстамлака тугады. Көбілер айтады, а, арабылар бұл алып келді, баяғы айтқан гәпіңізде бұл алып келді, ол зорлап алып келді, оқылды, ол халат болды, ол шығынды. Бұл мен гәп. Қылышымнан келіп, 150 кіл мұстамлака қалынды. 100 yıllari bolshoylar madrasani ham yopdi, hamma qatag'oni. Tugadi-ku. Tugadi-ku. Tugashi mumkin-ku. Demak, xalqimiz uni qilichdan qabul qilgan yo'q, e'tiqod imomdan qabul qilgan. Shuning uchun mana shu madrasalarni hozir tiklanayotgani mana minoratda aytamiz. Butun dunyoni ulamolar o'qitib berdimi? Hozir isengi davlatlar deymiz. Undan ham tashqari Polshaga borsang topasan, Bolgariyaga borsang topasan, qayerga borsang minoratda o'qiganini topasan. Fakt-ku, boshqa joyda ham qilsa bo'lardi-ku. Stalin deb aytishim mumkin, Qozonda o'qib kel, yaqinroq ko'zim tegib tursin deb. Buxoroga ruxsat berdi. Tagida nima? Demak, shuning uchun biz mana shu jurnalda yozganda hozir ham dushman İçimizde, şimdi Sovet yok, Bolşevoy yok, başka yok, içimizde. Ne için bunun ispatı? İspatı bana şu, bilimsizlikte, marifet yok. Ve yaşlarımız var, Bukhara'nın madrasasını kıysanız, Zuhra plus ya yürek şekli, Ahmet, özümüz bol alıyoruz burada. Başka yöntekin yok. Başka çetten ki yöntekin, az çetten köyün turist, bizde abidelerimizde, madeni mirasımızda ziyan yetkizmeydi, korkadı. Korkadı ya kuşar ya ziyan bu, üzmeydi. Özümüzde yaşlar, bu madrasa maçıda aldı, resimde düşüş, onu oyup yazış ve ona ziyan yetkizmiş bunu yaptı. Bana şu yolda düşmanımız. Şunun için ben hazır minnettarca bildiremem bu. Masken yani 83 yılında Madaniyat Fonu'nun rahvar bu gendir, Askerge Birge, Şeyh Hazretleri'nin burada uçup var gendimiz bu kişi. İstisirvalisi deputatlığı gendir, Nakı gendir, şu da yollar duyur gendimiz bu. Ham Subhat bu gendimiz yazıp bir gendirseler var bu akımlıkları gendir. Şunun için o kişinin Subhat'ını o gendimiz. Şunun için biz kanıydır manevi hakkımız var bu maskende bulup bu kişiye faturaları gendir, minnettarçılık ve tazim kılıçımız. Bana şu ziyat arkadan gendirken, şunu da ziyat arkadan gendir kop olsun. Mol olsun, kop olsun. Ve kılıyorken işlerine baraka versin. Hayır yapıyorsun. Ve bunlar bizde yaş avladımız. Fakat maçta ya ki emr-i marifte yaptık. Bu kulağından işte teşkere çıkanlar. Bu kulağından çıkarıyor dediğin ama kalbime mi kuruluyor ben avladımız. Rahmet. Rahmet. Sağ olun. Namazlarımızdan bir şey yapalım. Endeki sorun haberine. Bu layıkla para verirse en bir sorunlar. Müslümanımız. Muallim Medya kanalları kitapları sağladınız. Ali Naham Kamusuna koyarız. Bakalımsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve Muhammed ve ala ahlihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykümselam. Muhterem ustazlar. Aleykümselam. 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 Bugünkü zaten kalınken dağılıklar tam da bizde kadar kurulsun. Yukarıda ustazlar bu günler sanayi uçtu. Ben fakat kılasa kalıp aitmak şuna. Kürşit zazlardan birileri, Bağlar'dan Mustafa Nedevi Hazretleri dediler ki, insanların tarihin terbiye alıştı, binalarını kendine alıştı yok. Tur divar, ko'p narsa ham qilib bera olmaydi. Misol uchun de
başlanganda binoga ega bo'lgan ikki kishi daraxtni tagida turib uni faoliyatini boshlashgan. Kelgusida mana hozir qancha-qancha ulamolarni chiqaradigan katta ta'lim muassasasiga aylandi. Dunyoda har hududlarda, har millatlarda o'ziga yarasha turli binolar quriladi, tarixiy binolar, me'morchiliklar. Ularni ko'rgan odam, bizni diyorlarimizga kelib ziyorat qilganlar solishtirib aytadilarki, O'zbekiston yurtidagi bunaqa maskanlarda ajoyib bir sir bor. O'ziga tortadigan asrorlari bor. Ruhiyatimiz bu yerga kelganda boshqacha bo'ladi deb aslida ular bir toshdan iborat narsa. Lekin jonsiz bo'lsa-da, tosh bo'lsa-da, o'zi nisbat bo'lib turgan narsaga aloqalar bo'lib turgan shaxsidan yoki narsasidan ular ta'sirlanadi. Misol uchun jannatdan nozil bo'lgan ajoyib asr tosh. Lekin jannatdan nozil bo'lgani uchun u muborak tosh. Kabai muazzamadan joy olgan hamma unga talpinadi, muborak bo'ladi. Oshiqlar. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning firoqlariga chidolmay yig'lagan to'nkani olaylik. Aslida to'nka. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbati bilan to qiyomat qadar zikr qilinadigan to'nkaga aylandi. Shuning uchun ham Hasan Basriy rahmatulloh alayhi aytadilarki, mana shu to'nkachalik bo'lolmaymizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muhabbatimizni yig'lagan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in masjidleri gayet sadde, adi, hatta bazı nazarlarda hiç konflikler ham bo'ldi. Yerlerde sadece kaçtılar, peşonelerde dağı taşlar tekken, sını şoklar bile yapışken. Lekin itibar cihazıdan, onun abadlığından hiç nasıl denk gelmedi. Allah Ta'ala'nın mübarek kelamları bana tanışı yerine ingen, din şekillengen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in madreseleri bugün yetti bu ayol akışlarına katına uzlarına tanımlarına oluyordur. Yetti undiri sır asorlarına bölmek için olsaydık, uzunuz yaratıkı bağlarımızda bazı tanışlarına girişkendi ki, şu karamayınge ketken kuruluş ancamlarının narsalarını yaxshilab to'plab dengiz suviga solib yuvib, uni o'rniga qo'yadigan odamlar ham o'zi bilan harakat qilishgan ekan. Xuddi mana shunaqa asrorlar, sir asrorlar biz yurtimizdagi masjid madrasalarini bino qilganda ham bo'lgan. Mana devorlarga yozilgan har bir so'zlarda, oyatlarda bo'lsin, boshqa bir so'zlar bo'lsin, o'ziga yarasha buni sabablari, sirlari bor. Eshiklarni past qurilishida qancha sir asrorlar bor. Mana shu e'tibordan ruhiyatni o'ziga tortadi. Aytmoqchi bo'lgan gapim, bundan buyog'iga biz mana shu masjid madrasalaridagi ruhiyatga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Chunki ularni tiriltiradigan, majoziy ma'noda ularga jon beradigan narsa shu ruhiyatdir. Ilmiy tomoniga, tarbiyaviy tomoniga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Shuni muqobilida Alloh taolo o'zining Qur'oni Karimida masjidlarni harob qiluvchi, Allohni zikrdan qaytaruvchi, ularga adovat qiluvchilarni nihoyatda qoralab, qattiq tahdidlar bilan zikr qilgan. Endi biz nimaga hammamiz barobariga bu masjidlarga e'tibor berib qarashimiz kerak? Chunki oyat karima ma'lumot bo'ldi, aytilganki, Allohning masjidlarini kimlar obod qiladi? Innama ya'muru masajidalloh. Kimlar? Allohga oxiratga iymon keltirgan. Biz oxiratga iymon keltiramizmi? Alloh taologa iymon keltiramizmi? Demak, o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak ekan. Hozir Anvardan aytdim, ammo o'zi qo'ldan kelgan imkoniyat kelgan hissani qo'shadi. Bu ishlar birgina shaxsning ishi emas. Shuningdek, aqomas solata va ataz zakot. Kim namozni qoyim qiladigan bo'lsa, zakotni beradigan bo'lsa, demak, albatta masjidlarni obod qilishga harakat qilish kerak. Va shuningdek, valam yaxshi ibodat. Allohdan boshqasidan qo'rqmaydiganlar masjidni obod qilishga harakat qilishlari lozim ekan. Shunaqa ekan, demak, iymonimiz bor ekan, ibodatimiz bor ekan, Alloh taolodan qo'rqar ekanmiz,
hammamiz jam bo'lib bir jihatdan harakat qiladigan bo'lsak, inshaalloh bu maskanlarga, bu masjidlarga, madrasalarga inshaalloh ijtimoiy qiyatlar ishlari faollashib, boyagi aytgandek majoziy jihatdan davomlanadi. Bundan qattiq umidvormiz. Arablarda bir gap borki, la yasluhu akhirul ummati illa bima solaha awwaluha. Ummatning oxiri avvali nima bilan yaxshilik topgan bo'lsa, o'sha bilan yaxshilik topadi. Shuning uchun oldingi paytlarga qaytib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida masjidga qanaqa e'tibor bergan. Undan keyin o'zimizni mana tariximizni tiklashdan ishlar boshlandi. Albatta, ularning tarixi ma'lumotlarga ega bo'ladigan bo'lsak, shuni asosida o'tganlarimiz qilgan ishni mahkam ushlab davom ettirgan bo'lsak, ana shu nufuzlar, yutuqlar inshaalloh qaytadi. Ko'rsatdan foydalanib bu g'oyani egasi ustoz domlamiz Anvar domlani taqdirlamoqchi edik, biroz hadyamiz bor edi. Aytib o'tmoqchimanki, u g'oyadan biz nihoyatda xursandmiz, qadamlarimdan muborakbod etamiz. Shuningdek, bir narsani albatta ta'kidlashim kerak. Anvar domla hazratimizni shogirdlaridan, muxlis shogirdlaridan, biz u kishini dinlariga bo'lgan, o'zlarini xizmatlariga bo'lgan, ustozlariga bo'lgan sadoqatlarini havas qilamiz. Ulardagi ruhiyatni havas qilamiz va hazrat xonlik qilinganda ulardan chiqadigan ajoyib gaplardan, xotiralardan hamisha quvvat olamiz. Alloh taolam bizga yordam qilsin. Shuningdek, bu ishga eng ko'p sa'y harakat qilgan singlimiz Nizoraxonimni ham taqdirlamoqchimiz, kelinlardan iltimos qilgan bo'lardik. Endi bir narsa aytib qo'yishim kerakki, mana ekranda ko'rsatilib turibdi, bir necha kun oldin biz tarmoqni tashkillashtirdik. Asosan bu ma'naviy jihatda tarmoq, hazratimizdan qolgan tarmoq. Kim bunga qo'shilaman desa, birga shunday yurib ketaman desa, marhamat, eshiklar ochiq. Mana shartini ham bu yerda yozib qo'yilibdi. Shu e'tibordan birinchi bo'lib bunga a'zo qilib qo'shilayotganlarimiz Anvar domla bo'ladilar. Mana shunda nishonasini ijozatlar bilan o'zlariga topshirib qo'ysak, barchangiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizga ham tashakkur ustoz. Demak, tadbirimiz davom etadi mamnuniyat bilan. Endigi so'z navbatini Turizm va sport ishlari vazirligi vazir maslahatchisi Temurbek Mirzayevga bersak. Ular ketib qoldilar. Demak, Sayfondagi Islom sivilizatsiya markazi vakili xalqaro masalalar mutaxassisi Sayfondagi Ahmadov. Bütün dünya musulmanları o'zining shonli tarixini o'rganish payida
hamma barcha musulmon ulkalari o'sha mustaqillik tuzumidan yoki mamlakat tuzumidan qutulganidan va mustaqillik kelishganidan so'ng barcha millat sifatida o'zligini anglashga harakat qilishyapti va dunyoda islom turizmi rivojlanmoqda. Albatta, islomning shonli davri va shonli hududiga bo'lgan e'tibor juda kuchaydi. Shuning sababdan davlatimiz rahbari tomonidan O'zbekistonni ziyorat turizmini rivojlantirish shu asosda bizning shonli tariximizni va shonli tariximiz deganda biz musulmon xalqlarining yuksalishlarini, renessanslarini hozir juda ko'p ommaviy axborot vositalarida aytyapmiz. Birinchi va ikkinchi renessanslarda, ya'ni haqiqatdan ham yuksak sivilizatsiyaga asos bo'lgan madaniyatimizni biz dunyoga namoyish qilgan vaqt keldi. Va shunga harakat qilayotgan davrda aynan mana shu ko'rsatuv, mana shu loyiha bizga juda ham qo'l keldi deb ayta olaman. Nima sababdan? Chunki ustozlarimiz ham aytib o'tishdi. Hozirgi kunda madrasalarni, ziyoratgohlarni, masjidlarni ta'rif qilayotganda asosan sof ittifoq davrida yozilgan, yuzaki yozilgan yoki o'sha davrning e'tiqodi bo'yicha, o'sha davrning mafkurasi bo'yicha yozilgan asarlardan, ilmiy asarlardan foydalanadi. Gidlarimiz yoki yo'l ko'rsatuvchilarimiz, hattoki aytdilarki, o'zimizni o'sha joyda ishlaydigan mutaxassislarimiz ham bu muqaddas maskanlar haqida to'g'ri ta'rif bera olmaydi. Qo'llanmalarni ko'radigan bo'lsak, faqatgina misol uchun o'sha madrasalarning ustunlari, yog'och ayvonlari, uni balandliklari, u yerdagi naqshlarning qaysi texnikadan foydalanganligi haqidagi ma'lumotlarni bera olishim mumkin, agar to'g'ri ma'lumot beraman desa, yoki bo'lmasa aytilganidek, minoralarimiz ayollarni zindonlar bo'lib tashlashligi osmondan uloqtirib qo'llanilgan kabi juda haqiqatdan uzoq bo'lgan ma'lumotlarni berishyapti. Lekin aslida o'sha madrasalarning haqiqiy ustuni bo'lgan ilm ma'rifat maskani bo'lgan ulamolarimiz haqida bu madrasalarning qurilishi va bu yerda o'qitilayotgan bilimlar haqida o'zimizda deyarli hech qanaqa bilim mavjud emas. Shu o'rinda bir aytib o'tishim kerak, haqiqatdan ham bekorga musulmon ummati o'zining tarixini o'rganayotganligi yo'q. Buni biz islom sivilizatsiyasi markazi xodimlari sifatida bu sivilizatsiyaning konseptini, u yerdagi muzeylarini tashkil etishda juda ko'p guvoh bo'ldikki, ya'ni juda ko'pchiliklarimiz aytishadi, nima sababdan musulmonlar orasida Nobel mukofotini olgan odamlar yo'q degan tanlarni to'plashadi va uni o'zimizga nisbatan mazmunliroqdan bo'lib qolamiz. Lekin biz tariximizni o'rganganda shu narsani guvoh bo'ldikki, Ibn Sino qilgan kashfiyotlarni undan 600, 700 yil, 800 yil o'tib qayta kashfiyot qilib, o'sha davr Nobel mukofotini olinadigan usulda qayta yozilgan olimlarni Nobel mukofoti olganligini ko'rdik. Ya'ni bu narsalar haqiqatda bor. Misol uchun bir kasallikni boshqa bir kasallik bilan davolashni perkussiya deyiladi, o'shanaqa usullarda kasalliklarni davolash haqidagi ilmlar Ibn Sino kitoblarida yozilgan. O'sha kitoblarni qaytadan Yevropa olimlari o'zining ilmiy tilida, hozirgi tilda aytadigan bo'lsa, dissertatsiya shakliga keltirib, ilmiy muhitga taqdim qilib, Nobel mukofoti olganliklarini biz ko'rdik. Mana shu narsalarni sivilizatsiya markazida namoyish qilamiz. Yana bir narsani aytib o'taman. Pyer Curie, ya'ni Curie oilasi haqida ko'p eshitganmiz. O'shani Pyer Curie'ning juda mashhur bir so'zi bor. Biz Andalusiyadan, Andalusiya musulmon olamining g'arbiy poytaxti deb aytishimiz mumkin, sharqda Buxoro bo'lsa, g'arbda Andalusiya. Biz Andalusiyadan qolgan 30-tagina kitobni oldik va 30-tagina 100 minglab kitoblardan o'zlari yoqib tashlagan kitoblarni, o'zlari musulmonlarni quvganda yoqib tashlagan kitoblarni orasidan 30-taginasini oldik va o'sha 30-ta kitobni bugun o'rganib, bugun biz aqlni parchalanishga erishdik. Nobel mukofotini olgan oilasining gapi. Ya'ni ularning Nobelni olishiga sabab bizning ustozlarimiz, ajdodlarimiz yozgan 30-tagina kitob sababchi bo'lgan. Va aytadiki so'zining davomida, agar biz 100 minglab mo'g'ullar tomonidan va o'zlari tomonidan yoqilgan, yo'q qilingan 100 minglab kitoblarni olganimizda edi, islom olamidan bugungi kunda sayyoralar o'rtasida sayr qilib yurgan bo'lardik. Ya'ni o'sha oddiy til bilan aytganda bugunda yurgan bo'lardik degan ma'nodagi so'zni aytadi. Haqiqatdan ham bu juda ulkan meros. Buni faqatgina o'rgangan olimlargina bilishi mumkin. Ilmni qadrlagan olimlar biladi, bizga o'xshagan oddiy aholi buni oddiy til bilan tushuntirishimiz qiyin. Kun yaqindagina ustozimiz Hasanxon qori bilan bu haqda suhbat bo'ldi. Ya'ni bugungi kunda shu yoqilgan zavodlardan ortib qolgan kitoblar orasida 100 minglab asarlar hozirgi kunda O'zbekistonda qo'lyozmalarimiz fondida turibdi. Uni o'z davrida UNESCO mutaxassislarini chaqirib o'rganishga taklif qilishganida
100 milyonluk kitabın hepsini cemaat yani barchasini birdaniga bütün dünya nomoddiy meros yani ma'naviy meros ro'yxatiga olib qo'ygan shunchalik qimmatli asarlarimiz bor. O'shalardan bittasini ustozimiz tarif qilib berdilarki, shunga o'xshash juda ko'p asarlarimiz bor. Men buni nimaga aytaman? Kitoblarni yozish ham bir boy. O'z davrida samoniylarning amirini davolagandan so'ng sulton amir kutubxonasiga kirishga kitoblarni, nodir kitoblarni o'qishga imkoniyatini oladi, kitoblarni o'qib o'rganadi. Va vaqt o'tganidan so'ng o'sha kutubxona taqdir taqozosi bilan yonib ketadi. Yonib ketganda Buxoro xalqi dastlab juda qayg'uda bo'ladi, afsus bo'ladi, keyin o'zlarini yupandiradiki, kitoblar yonib ketdi, lekin kitobni o'qib yodlab olgan Ibn Sino xarakteri. Ya'ni haqiqatdan ham boy etilgan hikoya, biz kitoblarni bo'lishi bilan bir qatorda o'sha kitoblarni o'qigan olimlarimiz ham, tirik olimlarimiz ham bo'lgan o'sha davrda biz islomning oltin davriga asos solganmiz. Bizni yutqazganimiz va bu narsadan hozirgi kunda bu ahvolga kelganimiz kitoblarni o'qimaganimiz va bittasini ham yod olmaganimiz bu sabab bo'ldi deb aytardim. So'zimni oxirida yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Madrasa haqida juda ko'p qiziqarli ma'lumotlar bo'ldi va tarixda madrasa nima loyihalar boshqa haqida hazratimiz haqida hikoyalar aytib berildi. Men bilan bog'liq bo'lgan bir narsani aytib o'tmoqchiman. Ya'ni ustozimiz aytib o'tdilar, ba'zi shunday madrasalar borki, Alloh taolo bilan uning muallifi o'rtasida qandaydir voqea bo'ldi. Bu madrasalar davom etyapti, davom etyapti. Xo'p, islom loyihasida juda qisqa bir davrda ba'zi vazifalarni qilishga musharraf bo'lganlar, shularni oldida majlislarda qatnashish imkoniyatiga ega bo'lgan va shayx hazratlarni o'zlaridan ba'zi fikrlarni olishga muyassar bo'lganman. Eng oxirgi, men uchun bo'lgan eng oxirgi majlisda loyihalarimiz haqida gapirganlarimizda, ya'ni savollar islomimiz saytini mukammallashtirish, undan keyin test islomimiz degan loyihani ishga tushirganlik va hokazo yangi bir loyihalarni taklif qilganda hazratga onlayn madrasani ishlatishni, yo'lga qo'yishni va onlayn madrasaga bo'lgan talab yoshlar orasida juda keng ekanligini, juda katta bir talab borligini aytib o'tganim. Chunki ustozlarimiz bilishadi, hozirgi kunda internet olami hamma joyni qamrab olgan, ustozlarning so'zi yetib bormaydigan qishloq joylarga, tog'li hududlarga, cho'ponlarga ham internet, TikTok va boshqa narsalar yetib borgan davrda onlayn madrasani yo'lga qo'yishimiz kerak ekanligini taklif qilganim. Chunki o'sha davrda bu 2014 yillarga adashmasam bo'layotgan vaqt, internetga kirib axborot qanday qilinadi, saloh qanday beriladi deganda umuman bu bilimlarni egasi bo'lmaganlarning tariflari chiqib keladigan bir davr edi. O'shanda majlis tugaganda hamma ustozlar joyda turib ketayotganlarida hazratning o'zlarini menga eng oxirgi aytgan gaplari shu ediki, Saidqoli, bu onlayn madrasa ishini to'xtating, davom qiling, oxirigacha yetkazing degan vazifa bergandilar. Endi bilmadim, balkim qandaydir Alloh satr turgan gunohlarimiz bormi, boshqami, bu ishni oxirigacha yetkaza olmadik, hattoki boshlay olmadik. Chunki bu narsa texnik jihatdan bir tarafdan bo'lishi bilan qat'iy nazar, ikkinchi tarafdan ustozlarning bunga ustozlarsiz bu narsa qilinmasdi. Ba'zi ustozlarga borganimizda Anvar ustozimiz aytganlaridek, madrasalarning haqiqiy muhitini qaytarishimiz kerak. Balki bu onlayn usuldagi ta'lim, boshqa usuldagi ta'limlar bizga to'g'ri kelmaydi degan masalada ozgina shijoatimizni tushirgan vaqtlar ham bo'ldi. Lekin ko'rib turibmizki, zamon o'tib haqiqatdan ham olimlar vaziyatni 5 yil, 10 yil oldindan ko'ra bilishlarini ko'rib turibmiz. Chunki internet o'zini haqiqatdan ham ahamiyatini ko'rsatyapti. Vosita sifatida, bilim vositasi sifatida yoshlarni ta'lim tarbiyasiga aylanib bo'ldi. Uni yoki haqiqatdan ham to'g'ri yo'lga esa bo'lish yoki yoshlarni to'g'ri yo'lga buruvchi bir vositaga aylanib qoldi. O'ylaymanki, kelajakda mana shu hazratimizning bizga yuklagan vazifalari oralarimizdan kimdir chiqib amalga oshirsa to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Sizning ta'sirlar sizlarga tashakkur izhor rahmat. Sizga ham tashakkur. Ajoyib birodarlar uchun. Siz ekran ya'ni nimani aytdingiz, madrasani alhamdulillah bu narsani
bu Müslüman öz işini başlaştı. Olar mana online madrasalarni ham o'sha yo'lda Qozog'iston boshqasi. Alhamdulillah o'sha hazrat rejalari amalda hazratlar bir fikr bordi, kim bir fikr aytsa o'zi bajarar degan siz bo'yningizda endi katta mas'uliyat yuklandi. Albatta sizni endi hamkorlikka bu sohada chaqiramiz. Katta rahmat. Alhamdulillah juda ajoyib tadbir bo'ldi. Hayrlisini rolikni ko'rib, anchagina ma'lumotlar oldik. Sözde çıkan ustazlarımız başka mantıklardan, fikirlerden anca yine oldu. Tadbırdan taşınlaştırken başka azizlerimizde uzman kadarımızda yapmaz. Şu tadbırını yapılmıştı. Sama Koygan'dan bir iltimas etsek, Lonto Vakfı Bersi'nde bu ustazlarımızdan bunları doğaklı tadbırımızı yapılmıştı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا yazın. Barcalarımızda
ulug' ustozlarimiz yo'lidan adashmay borishimizda o'zing yordamchi bo'ling. Yo Rabb, Allohdan xalqimizni tobi hidoyatini ziyoda ayla. Yurtimizda bo'layotgan islohotlarni bardavom etgin. Muhtaram prezidentimiz 3-chi bir uyg'onishga asos solishni niyat qilganlar, Alloh ana o'sha kunlarga bizni guvoh qilgin. Mana shu uyg'onishga bizni xizmatchi qilgin. Mana buning yaxshiligini ko'rib, saodatga to'lishimizni Alloh o'zing muyassar ayla. Xalqimiz yana qalbimizdagi 7 yoshdan 70 yoshgacha narsaga qatlayotgan xalq bo'lishi, yo Rabb, o'zingga oson bersin. Sallallohu ala nabiyina Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Biz bir iki ola yasa bulsun olmuyor. Yani tayyirlerini bari yarasınlar. Kim bitti olur. Şu bir saat, iki saatli, dört sene oraya gidiyor. Kaç yapırsınız yani? Bir saat çabası yarısı böyle. Bir saat. Bu da koşan, o yapırken yapları yüzü. Yani yani koşan çabası. Bundan maksat bana koşanı yani tikilaş. Koşanı nasıl tikilengen yani boyla kısa koştu. Emirler. Yaşattın boyla. Koşu joyu gibi kurturası değil. Kurturası. Amirlerine ve hemen canlı başarı alabiliriz. İnşallah. Uçur olun. Evet, şu konusunda. Bismillahirrahmanirrahim.